Assalomu alaykum aziz Infaktor muxlislari, sizlar bilan yana ko'rishganimizdan xursandmiz. Farzandlar o'qishni tugatdi deb ota-onalar qutilganda kimdir yangi mavzularga tutiladi. O'quv masalasi, kollej masalasi, maktab masalasi, universitet masalasi aslida qish g'amini yozda yeydigan davr, bu asli universitetlarga tayyorgarlik mavsumi. Demek biz Infaktor'da salohiyat rubrikasini bir alohida kanal ko'rinishda, alohida playlist ko'rinishda bir o'zimizga reja qilgandik. Shuning uchun kelajakda ta'limga oid har qanday ko'rsatuv borki, salohiyat rubrikasida, salohiyat playlistida va salohida salohiyat YouTube kanali ko'rinishida davom ettiramiz. Bugun salohiyat ko'rsatuvini e'lon qilgan paytimizdagi birinchi ko'rsatuv sifatida aslında bu ko'rsatuvlar oldinda bo'lgan, birinchi ko'rsatuv sifatida bu mavzuga e'tibor qaratamiz. Nega aynan Cambridge mavzusini ochdik? Infaktor juda qadrli spikerlardan bo'lgan, qadrli do'stlardan bo'lgan va birinchilardan boshlab Infaktor hatto Toshkent telekanalida chiqqanda 5-chi yoki 6-chi ko'rsatuvda biz bilan birga birinchilardan efirga chiqqan do'stimiz, Infaktor loyihasining eng yaqin qadrdon prezidenti, spikeri va Cambridge kollej, Cambridge universitet loyihalarining asoschisi Umidjon akam hamda ularning jamoalarini taklif qilganmiz. Umidjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdurashid aka. Yana mana mehmonlarimiz Muslim aka. Men sal pamitim chatora, aytib bilmaysizlar, mehmonlarimizni tanishtirib o'taman. Umidjon aka Ishmuhammedov, Cambridge International universiteti hamda CIS school asoschisi. Muslimbek Pirnazarov, Cambridge International Universiteti IT mutaxassisi va ustozi. Va shu bilan bir qatorda Abdurashid Yoqubov, Regional Development Manager Central and Eastern Europe and Central Asia at Pearson loyihasini vakillari. Bugun xudo xohlasa juda ko'p yaxshi va qadrli mavzular haqida suhbat qilamiz. Ko'rsatuvga oid qanaqa savollar bo'lsa, albatta savol ikkita nuqta deb savollaringizni yuborasizlar mehmonlar bilan suhbat jarayonida. Keyin bilan javobingizga ham qaytamiz. Umidjon aka, yana bir marta assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, hozir aka. Bugun Infaktorga qaysi aktual mavzu bilan kelishgan ekan degan savoldan boshlasak. Bugungi asosiy mavzuimiz o'sha ijtimoiy tarmoqlarda har doim so'raladigan mavzu, bunga Cambridge xalqaro universitetida nimalar o'qitiladi, qayerga qarab ketyapmiz, qaysi fakultetlar bor va shu doirada Cambridge xalqaro maktabimiz bor va o'tda nimalar o'qitiladi va uni oliy maqsadlari va qaysi tarafga qarab yuritiladi, grantni olish mumkinmi, chet elda grant yutish mumkinmi, bir yil davomida nimaga erishdinglar, mana shunaqa savollar bo'ldi. Keyin Hasan aka bizga eng zo'ri o'zingiz aytgandek shu narsani hammasini yig'ib turib, ashula qilib Infaktorda aytsang 100 minglab odamni ko'rishiga sababchi bo'ladi va o'sha savollarga javob olishadi. Men ijtimoiy tarmoqda odatda nima qilaman? Har bitta gapirilgan narsani aynan o'sha chiqish Infaktorda chiqqanimda ham grantlarni yutish to'g'risidagi 1 soat va 55 minutda shuni Infaktorga referens beraman va Infaktorga linkini beraman doim va shu orqali yoshlarga ko'rib olgan 1.5 soat, 1 soat va 55 minut bo'lgan mavzuni aynan shu narsani hozir ham universitet va maktabda gapirib bersam, universitetda xohlayotganlar boshida universitetda eshitishadi, maktabda xohlayotganlar o'sha oxirida maktabda eshitishadi degan maqsadda yig'ilib turibmiz. Ajoyib, men xursand bo'ldim, chunki biz hatto Ko'mijon aka bilan qanchalik yaqin bo'lmaylik, qanchalik qadrdon bo'lmaylik, executive'da, Infaktorda, bu kafeda va boshqa ko'plab tadbirlarda uchrashsak-da, bir yil ichida olamda nima gap Umidjon aka deb turamiz. Bugun sizlar bilan bir qatorda o'zimiz uchun ham, o'zimizning farzandlarimiz uchun ham, o'zimizning mana yoshlarimiz, do'stlarimiz, yaqinlarimiz, farzandlari Umidjon aka bilan yaqinsiz, universitetlar haqida nimadir deysizmi desalar, hatto biz ham bunda operatsiya qilishimiz uchun birgalikda savollarga javob topamiz va azizlar, sizlarning ham qiziq universitetga oid, kollejga oid, Pearsonga oid, mavzuga oid nima savollaringiz bo'lsa, bugun baholi qudrat, aqlimiz yetgancha, vaqtimiz yetgancha birgalikda javoblarni ochamiz. Javohir bugun menga yordam berib turadi. An'anaga ko'ra hozir har 100 ta layk kelganda har 50 ta layk bittadan kitob sovg'a qilaveradi. O'shaning uchun azizlar 58 tadan oshdi. Bitta savol tugagandan keyin 50 tami 100 tami nechta o'tishiga qaramay Javohir shu peshanasi yarqilgan komment egasi bitta kitob hadya qiling degan komment bo'lsa ham,
ve mavzuga oid bo'lsam, eng oxirgi komment, ko'z uchgan paytdagi komentlarni bize bugün bana liderlik obida bu kitobsiz uchun emas degan kitoblarni hadya qilamiz ve yaxshi xush xabar, bize muxlislarimiz juda yaxshi ko'rishimizdan tashqari Umidjon akamga aytdiki, ko'rsatuv jarayonida agar 500 ta like va 1000 ta like bo'lsa, ikkita nima hadya qilamiz? IELTS ham sovg'a qilamiz. IELTS bu 75 dollar mı ya? 175 dollar. 175. Salkan 2 milyon so'm. 2 milyon so'mlik ikkita hadya. Bugun Umidjon akam live'da agar 500 ta like yetganda va 1000 ta like yetganda ikkita 2 millionlik hadya qilarlar. O'shancha like'larga boy bo'lsa, kommentlarga boy bo'lsa, bugun yana qaysidir muxlislarimiz peshonasi yarqiraydi. Undan tashqarilar yana ko'p sovg'alar bor. Bu sovg'alarni ham e'lon qilamiz. Javohir, keyingi savolga o'tishdan oldin birinchi peshonasi yarqiragan 50 dan o'tgan g'olibimizdan boshlasak-da. Birinchi g'olibimiz Bobur Burxonov. Grant yutish uchun nima qilish kerak? Siz savol yo'llagan ekan, savolga javobga qo'shimcha mana ushbu kitobni sizga hadya qilamiz. Infactor 55 akkauntiga Telegram orqali murojaat qiling. Shohjahon jamoa a'zomiz xudo xolasa kitobni qanday olib ketish ularni aytishadi xudo xolasa. Umidjon aka, mehmonlarimizni ham bir tanish olsak-da, keyin asosiy mavzuga o'tsak. To'g'ri. Biz o'zi hamma jamoa bilan kelish imkoniyati bo'lganda edi. Hamma jamoa bilan kelamiz deb plan reja qilib turgan edik, lekin o'sha ekranga sig'maganligimiz tufayli asosan Pearson, ya'ni Abdurashid bizada aynan kollej ochishimizda, universitet ochishimizda va dunyoda adashmasam 158 ta davlatda o'sha Pearsonni o'zini filiallari, partnyorlari bor. Aynan O'zbekistondagi vakil sifatida Abdurashidni olib keltirdi. Nega? Chunki dunyodagi Pearsonni materiallarini O'zbekistonda hozir birinchilardan bo'lib aynan universitetimizda va undan keyin maktablarimizda ham qo'ydik. Ularga so'z bergan paytimizda aynan o'sha Pearsonni BTEG'ga universitetda o'qitilayotgan va Pearsonni A level deydi, IGCSE uni hozir o'zlari ani tilga kirsalaydi beradilar. Xudo xolisa va Muslim akani chaqirdik. Biz ana aynan IT yo'nalishda universitetimizda IT yo'nalishda head deydi, ya'ni aynan shu yo'nalishni boshlig'i sifatida, rahbari sifatida taklif qildi. Sababi ular yangi programma tuzildi. Biz universitetda 1 yil bo'lib ochgan bo'lsak ham taxminan adashmasam 90% o'zgartirdi desam shubhaga holi, ya'ni shubhalanmasdim. Chunki o'zlari ham o'sha IT yo'nalishida so'zda gapirib beradi, ya'ni nimalarni o'qitamiz, nima fakultetlar bor, bular nimalarga bo'lindi, nega aynan shuni tanladik degan sohalarda xudo xolisa gapirib beradi. Ajoyib. Mani savolim Umidjon aka sizga bo'ladi. Savolim berishdan oldin 109 ta like bo'pti. Jahongir Yo'ldashev degan muxlisimizni oxirga assalomu alaykum degan kommentlarni ko'rdim. Jahongir do'stimiz, muxlisimiz, sizga ham mashq kitoblar, hamma kitoblaringizni Infactor 55 akkauntiga men Jahongir Yo'ldashevman deb ismingizni yozasizlar. Bemalol Shohjahon shogirdimizni ko'rsatishadi. Har 50 ta like'da Hasan akaning samimiy muxlislarga atalgan hadyalari bor. Hamma efirlarda xudo xolasa buni an'ana sifatida yo'lga qo'yamiz. O'shancha azizlar, muxlislar, faol bo'linglar, like'larni ko'paytiringlar, savollarni beringlar. Like'lar ko'payish uchun ko'proq do'stlarga bu ko'rsatuvni ulashinglar. Bizning sovg'adan tashqari mehmonlarimiz sovg'alarga ega bo'linglar. Umidjon aka Cambridge deganda odamlarni oldi, bu ba'zida eshitganlar bor, eshitmaganlar bor, oldingi ko'rsatuvlarni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Kollej bilan universitet haqida birinchi oldin yoritib bersak. Men chunki esimda oxirgi 2-3 yil ichida juda shiddatli katta-katta o'zgarishlar bo'ldiki, hatto biz o'zimiz ulgura olmayapmiz sizlarga o'zgarishlarni kuzatishga. Birinchi pandemiya bo'lib qoldi, xabaringiz bor, bizada yoshlarimizni chet elga ketolmay qoldi. Men bizada taxminan o'sha EduAction korxonamizda chet elga xizmat ko'rsatamiz, ya'ni grantli uchishda yoki ketishga. U yerda yoshlar savol berib qoldi, biz 1 yil nima qilamiz UTEG'ga deb savol berishdi. Keyin o'sha trenerlardan, ustozlardan olgan fikrimiz, agar sen bir insonni bitta joyga yetaklab obora olmasang, imkoning bormi o'sha ti oboradigan joyingni u insonni oldiga olib kelish degan savolni o'zimizga berdik. Aynan pandemiya paytida o'sha juda ham ko'p korxonalarga murojaat qildim. O'sha paytda Abdurashid chiqib qoldilar va Pearson bilan shartnoma qilib, Cambridge xalqaro kollejini, ya'ni foundation deydi, bir yil o'qitib, ularni chet elga jo'natamiz degan maqsad qo'yilgan edi. Uni bir yil o'qitdik, taxminan 57 ta adashmasam talabamiz Amerika Qo'shma Shtatlariga, boshqa davlatlarga
transfer geçti. Lekin 200'ga yakın talaba o'qitdik. Boshqa odam aytdiki, umidagi universitet ochib, biz sizni davom ettiramiz. Chunki Pearsonni level 3, level 4, level 5 deydi, ya'ni 2-yili, 3-yili, 4-yili bor ekan. Shunaqa deyishgandan keyin biz qaror qildik Cambridge xalqaro universitetini ochishga. Va Cambridge xalqaro kollejimizni bizani O'zbekistonda kollej deganda maktabni o'sha 9, 10, 11 tushuniladi. Keyin mayli shu o'zbekcha tushunchasi bilan qola qolsan deb biz 10-11 sinfga kollejga qoldirdik va Cambridge xalqaro universitetda universitet darajasiga olib chiqdik. Shunda hozir kollej yo'q, maktab bo'ldi. Kollej, endi kollej yo'q, maktabga o'tdi. Chunki hozir universitet ochganimizdan keyin bildikki, yo'mijon, universitetda sen o'qitmoqchi bo'lgan, ya'ni Pearson bu oson emas. Birinchi semestrda salkam 40% talaba qiynaldi. Yo'q. O'tishdan, topshirishdan, assessmentlar yozishdan, ulardan qiynalganligi sababli, yo'q, bu bolaga aslida pastga tushib o'rgatishimiz kerak ekan deb biz 10-11 sinf ochdik. Bizda 10-11 sinfni o'qimoqchi bo'lgan bolalar xalqaro universitetlarga kira oladi. Mana bu yil hozir maktabga o'tgan paytda aytamiz, taxminan 7 million 500 ming dan oshuv grant yutilgan. Bir yil ichida hozir 10 sinflarimiz o'sha SAT dan 1400, IELTS dan 8 olgan bolalar bor. Bularni qo'ydik-da, yo'q, keyin 9-10 ni ko'ryapmiz, yo'q, yana ham pastga tushishimiz kerak ekan. 5 gacha tushamiz dedi. Keyin qarasa, yo'q, davay shuni 1 sinfdan o'qitamiz, 1 dan 11 gacha bo'ladi va o'zimiz tayinlaymiz degan maqsadda bu narsalar bo'lib chiqdi. Hozir universitetimizda Toshkent shahrida 3 filialda bo'yapti, ya'ni Narxozni ichida bor bitta filialimiz, keyin Nozani ro'parasida yangi qurilgan zdaniyamiz, o'tda o'sha IT fakultetlar bo'ldi va Nozani biobetida, ya'ni o'sha Noza masjidining radida yagona darchada o'sha imzolarda bu yilga maqsad qo'yganmiz. Maktabga keladigan bo'lsa, maktabni 3 joyda ochish planimiz bor. Hozir Ibn Sino'da, Ibn Sino taraf Beltepa deyilgan. O'sha yerda 1000 ga yaqin talabaga 1 gektarlik joyga yangi zdaniya qurildi. Xudo xolisa, u yerda 1 sinfdan 11 sinfgacha o'qitadigan bo'lamiz. Alisher Navoiyda, o'zingiz ham anaqalaringiz o'qiydi, u yerda 500 ga yaqin talabani o'qitmoqchimiz va Samarqand shahrida ochilyapti. U yerda 500 ga maktabdan universitetga tayyor bo'lish shansi ko'payar ekanda aslida. Shunaqa. Siz o'zingizni eng yaqin insoningiz yoki mana bizlarni eng qadrli muxlislarimiz so'rasa, nimani tavsiya berardingiz? Boshqa xususiy maktablarda o'qib universitetga kirish yaxshiroqmi? Yoddiy maktablarga kirib o'qish yaxshiroqmi? Yo'q, baribir bu o'ziga xos tayyorgarlik poligonini vazifasini bajaradimi? Aytinglar, o'sha Cambridge maktabidan Cambridge universitetiga o'tish bo'yicha bir tavsiyalaringiz bo'lsa. O'zi asli inson o'qimoqchi bo'lsa, qaysi maktabga borishi unaqa katta rol o'ynamaydi. Ya'ni o'zida bor talaba xohlagan maktabda o'qib, o'sha Harvardgacha kirish imkoniyati bor. Lekin sen o'zing nima yaratasan o'zi? Unda nima xususiy maktabga borish kerak yoki boshqa maktabga borish kerak degan savolga men birinchi o'rinda aqlli bolalarni bir joyga to'plash deb bilyapman. Masalan, bizani Cambridge xalqaro maktabimizda ishonsangiz aqlli bolalar bir joyga yig'ilayotgani bor. Ya'ni Cambridge xalqaro universitetida ham maktabida ham 10% grant beramiz. Ya'ni 10% degani 100% beriladi. Ya'ni talabalar masalan 2000 ta talaba kirsa, 200 ta talaba tekinga o'qiydi. Uni nimaga yaratyapsan desa, asosiy maqsad aqlli bolalarni biz tortib olishimiz. Nega? Chunki aqlli bolalar boshqa bolalarga yuqumli bo'ladi. U undan chiqayotgan fikr. Men hozir 10 sinf bolasi IELTS'dan 8 oldi-da. Yo'q. SAT'dan 1410 oldi-da. Portfellari maslikda birinchi o'rinni olgan, xalqaroga chiqqan, ularda birinchi o'rinni olgan. Bu menga anaqa sovg'a, oltin deydi-yu, tilla. Buni men ertaga mabodo xohlasa niyat qildim, Harvardga yoki MIT'ga olib kirib qolsam bormi? Portfolio, deymi? Bo'ldi. Ya'ni bizaga qanaqadir marketing qilish yoki boshqa narsa kerak emas. Nimaga erishding? Nimaga erishdi o'zi? Degan narsada ko'rsatish berishimiz kerak. Yoki Cambridge xalqaro universitetimizda ham hozir shunaqa bolalar bor, LCTI dan masalan 50 million yutib oldi. Musulmagan o'tkizgan hackathondan 20 million, 30 million, 50 milliongacha yutib oldi, 100 million e'lon qildi. U bolalarni ko'rib men anaqa qilib ketdim, nima edi? Ya'ni maqsad u aqlli bolalarni bir joyga to'plasa, qolganlarga ham yuqumli bo'lar ekan-da. Qo'y.
juda zo'r suhbatni boshlab oldik. Mana 3-4 marta orada Pearson haqida ta'kidlab o'tdingiz. Pearsonni endi siz bilan bizga o'xshagan eshitganlar bor yo uni bir qanaqadir yaqindan muloqotda bo'lib tanishganlar bor. Ommatan bolam Pearson deyapti. Pearson degan nima deganlar chiqib qolishi mumkin yoki aka oynan ber inglizcha qanaqadir so'z ishlatyapsiz bu nima degan fikr bo'lishi mumkin. O'shuncha Abdurashid aka qisqacha o'zingiz haqingizda va Pearson haqida ma'lumotni berib o'tsak-da shunda bir tasavvurga ega bo'lishadi. Undan oldin Javohir 148 ta like bo'libdi. Bitta peshonasi yarqiragan odamga avans ham bir sovg'ani bering deb keyin Abdurashid aka ham suhbatga javob bersin. Bo'ladi. Mana Azimjon Tulakov akamizga o'zim uchun salom alaykum deb yozibdilar. Azimjon aka ushbu kitob siz uchun mana Mfactor 55 accountiga murojaat qilishingiz mumkin. Abdurashid aka, sekin endi boyagi Pearson mavzusini yoritsak. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Yana bir marta. Demak, mening ismim Abdurashid. 3 yildan beri Pearson kompaniyasidaman. Endi Pearson deymizlar, rostdan ham ko'pchilik bilmaydi hozirgi vaqtda. Endi kirib keldik O'zbekistonga. Bu kompaniya dunyo bo'yicha ta'lim yo'nalishida eng katta kompaniya bo'lib hisoblanadi. O'zi 19-chi asr o'rtasida ochilgan, o'sha 150 yildan ham ochib qoldi bu kompaniyaga. Bu kompaniya ta'lim sohasida bog'chadan boshlab to kvalifikatsiyani ko'taradigan treninglar o'tkazadigan kompaniya. Ya'ni bog'cha, maktab, kollejlar, universitetlar juda ham ko'p programmalari bor. Kitoblar, testlar, uni to'rsinsam o'zim ham oxirigacha bilmayman, nima produksiya bor, nimasi bor. Ummonda. Ha, haqiqatda bir kirsa shu bilan chiqmaysiz. Endi men o'zim shu Pearsonda ishlayman, 3 yil ichida boshda O'zbekistondan boshlayapman, keyin O'rta Osiyoga ko'tarildi. Pozitsiyam hozirgi vaqtda O'rta va Sharqiy Yevropa va O'rta Osiyoga va Mongoliyaga javob beraman. 16 taga yaqin davlatga javob beraman. Va CIU CSI bilan 3 yil 2 yildan beri ishlayapmiz birga. Juda ham yaxshi o'quvchilar, kitoblar, o'qituvchilar, Pearson tarafdan hamma mamnun. Endi shu produktlarning ichida Bitek degan produkt bor. Endi Pearsonning ichida именно Bitek bu birinchi leveldan 7-chi levelgacha o'qitadi. Endi bir level nimaligini o'chirib bilishmaydi, ya'ni bu narsa kollej darajasidan to magistratura darajasigacha bo'lgan ta'limni beradigan programma. Bitek o'zi Business Technology Education Council, ya'ni biznes va texnologiyalar o'qitadigan kvalifikatsiya hisoblanadi. O'tda 50 dan oshuv kvalifikatsiyalar bor. Hozirgi vaqtda biz CIU bilan biznes kvalifikatsiyasi bo'yicha ishlayapmiz. Endi bu ham xalqaro kvalifikatsiya bo'lib hisoblanadi. Dunyo bo'yicha tan olingan. Hozirgi vaqtda 800 ta yaqin sentr bor dunyoda. Shu kvalifikatsiyani o'qitayotgan. Endi xo'p, mayli xalqaro kvalifikatsiyalar ko'p. Misol uchun yoki xalqaro universitetlar ko'p. Mana O'zbekiston o'zimizdan xudo shukr kundan kunga, yildan yilga xalqaro universitetlar ko'payyapti. Bittakka afzalli tarafi nima? Savol tug'iladi. Bittakka eng katta afzalli tarafi bu kvalifikatsiya practice based deyiladi inglizda, ya'ni praktikada o'qitiladigan. Chunki mana misol uchun agar sal psixologiya kiradigan bo'lsa ham bir xil odamlar ko'rib o'rganadi. Bir xil odamlar eshitib o'rganadi. Audial, vizual, bir xil kinestetik. Bitta ko'proq mana kinestetikka yo'naltirilgan. Ya'ni o'zi qo'li bilan bu narsa qilish kerak. Ya'ni bu yerda nima bor? Men o'zim ham universitetda maktabda o'qiganimda, misol uchun maktabda o'qiganimda ham trigonometriya zo'r topshirib chiqardim-da, keyin bo'ldi, shu bilan esda yo'q. Shu narsa, ya'ni bitta yo'q bu narsa. Ya'ni bu narsani o'rganmasanmi, o'shani qilishing kerak. Marketingni o'rganmasam, bir kun mana CIU'ga keldim. Marketing darsiga kirsam, bolalar yo'q, o'qituvchi o'tiribdi bolalar. Qarasam, marketing o'qituvchi chiqazib yuborgan, i ular universitetni oldiga reklamalarni ko'rib, o'sha bo'yicha FOPini qilib berishyapti. Shunaqa narsa qilib berish kerak. Va u yerda ekzamen emas, portfolio qilishingiz kerak. Misol uchun biznes planmi, qanaqadir produktmi, o'sha biznes planni polisi yozib berishingiz kerak. Marketingmi? U bo'yicha research, ya'ni uni ko'rib chiqib, kitoblardan yoki mualliflardan olib, o'zingiz yozib berishingiz kerak. Shu tarafi bor. Ya'ni u yerda qilgandan keyin ana velosipedga o'xshatdi, esdan chiqib ketmaydi bu narsa. Ertaga ishga borganda, malada teoriyani bilar ekansan, qila olasan, bundagan savolga javob bo'ladi. Biznes yo'nalish bo'yicha. Endi shu yo'nalish bo'yicha hozirgi vaqtda ketamiz. U yerda
de yönelmiş yani bölünüşü var. 30-70, 30% teori, 70% praktika. Kitoblarni ham oladigan bo'lsak, praktiki hamma kitobida, misol uchun agar bo'lib chiqadigan bo'lsa, 30% teoriyani tushuntiradi, u yog'i ketdi. Mana bu zadachaga ech, mana tasdiq ber, buni qil, buni qil, buni qil. Keyin bolalarga yetib so'rasa ham biladi. Mayli teoriyani yoddan aytib bermas, nozo qanaqa qilib berish tushuntirib beradi. Bozorda ham osonroq bo'ladi bu bo'lsa. Shunda hozir ham kollejda ham, ham universitetda ham shu Pearson dasturi orqali talabalar o'qishyapti, to'g'rimi? Shunaqa. Oddiy mana boshqa maktablarda yo boshqa universitetlarda yo Pearsonni ishlatmaganlardan shu Pearson metodologiya deymizmi, Pearson uslubi qo'llanmalar bilan ishlaganlar farqini bo'ladi. Farqini aytasizmi? Farqi kim aytadi? Agar biz hozir universitet bilan gaplashadigan bo'lsak, ya'ni bu hozir aytganimizdek practice based. Agar maktab bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, Pearsonni programmasi, xalqaro programmalarda bitta juda ham katta farq joy bor. Misol uchun biz ham maktablarda, biz ham programmada informatsiyani eslab qolish bo'yicha ko'proq ishlaymiz biz. Misol uchun tarix ochadigan bo'lsa ham yillar bor. Xalqaro programma misol uchun A-level programmasi va boshqa tahlil bor. Ya'ni misol uchun biz qarab chiqdim-da o'tirib. Misol uchun bizani programma oladigan bo'lsa, Amerika kashfiyoti etilgan 1492 yil oktyabrda Amerika ochilgan. Xo'p, u ulaga Amerikaga Atlantiskiy okeandan borib borishi ma'nosi nima edi? Undan ko'ra Indiyaga. Undan ko'ra O'rta Yer dengizidan o'tgani yaxshi edi deganga. Misol uchun agar angliski kitoblarni ochadigan bo'lsa, tarix ochadigan bo'lsa, o'tda etiladi. Borishdan asosiy maqsad nima edi? Usmoniy turklar o'tda nalog qilib qo'ygan. Katta nalog. O'tolmagani uchun bu yerda o'tishga o'sha tahlil bor-da. Misol uchun geometriya, matematika ochadigan bo'lsangiz ham logika bor. Bizda faqat yetish kerak bo'lsa, o'tda misol uchun bugun ham ko'rib chiqdim-da geometriyada. Logika bor-da o'tda. Faqat shunday yechib olib ketmaydi-da. Ertagi universitetda men misol uchun kursovoy yozayotganda boshqa qo'rqdim, ikkilovni qo'ydim-da, men bu fikrga keldim. Shu tarafi bor, tahlil tarafi bor. Ajoyib. Haqiqatan bu mavzuga asli pogrujeniya qilgan sari ota-ona bunda chetadi majistrok deydi-ku. Baribir nima bo'lgan taqdirda ham Kembrijda birinchidan men hozir shu yerda o'zida o'zi statusni kashf qildim. Metodologiyani kashf qildim. Bolalarni bir-biriga hali muhitini, energetikani, yuqumliligini ko'rdim. Bu aslida qanchalik o'rmonga ko'p kirsang, shuncha ko'p daraxtlarni kashf qilganingiz sari yangi-yangi qirrasini kashf qilishimizga sababchi bo'ldi. Bugun mana Muslimbek ham shu yerdalar bir nazari. Bular Kembrij universitetida IT mutaxassisi va ustoz. Bugun asoschilar, soha mutaxassislari va o'sha yerdagi ustozlari ham bir fikrini bugungi mavzuga oid o'zingizga bir qo'shimchalaringizni eshitsak-da, yana ancha-muncha manda, muxlislarda, Javohirda boshqa ko'p-ko'p savollarimiz o'rlarini yoritamiz. Assalomu alaykum. Men o'zim haqimda boshlasam, ismim Muslimbek Pirnazarov. Shu IT sohasida 9 yildan beri tajribam bor va universitetlarda, ya'ni dars berish va boshqa ishlar bo'yicha 5 yillik tajribam bor. Cambridge International Universitetda 1 yildan beri ishlab kelyapman. Shu 1 yil ishlagan paytimizdan o'zida talabalar bilan endi dars beramiz, gaplashamiz va Cambridge'dan tashqari boshqa talabalar bilan ham O'zbekistondagi maktab bitirayotgan bolalar bilan gaplashamiz IT bo'yicha, ya'ni ko'pchilikda bitta savol borki, IT bo'yicha o'qiyapti yoki o'qimoqchi, lekin ko'yni to'lmayapti. Mana nimaga desiz, bolalar 1 yildan keyin, 2 yildan keyin qanaqadir proyekt qilmoqchi, qanaqadir pul topadigan yoki nimadir o'zgartiradigan proyekt bilan chiqmoqchi, lekin 1 yil, 2 yil o'qigandan keyin rezultat ko'ynadigidek emas, qila olmayapti shu ish. Endi bizda shu fikr paydo bo'ldiki, qandoq yangi направление ochsakki, IT bo'yicha shu talabalarni, shu talabini, xohishini amalga oshirsak. Misol uchun mana bu yildan Xudo xolisi computer science bilan software engineering yo'nalishlarini ochmoqmiz. Bu ikkita yo'nalish nima? Sodda qilib aytadigan bo'lsak, agar talaba yoshlarimiz dasturlash umumiy dasturlashga qiziqadigan bo'lsa, undan tashqari misol uchun robototexnika, Internet of Things deymiz, umumiy domlaga misol uchun qiziqadigan bo'lsa, computer science o'qish kerak.
agar dasturlashni shu bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketadigan eng zo'ri bo'lishi kerak bo'ladigan bo'lsa, men eng zo'ri bo'lishim, hammasini bilishim kerak desa, software engineer tanlash kerak. Xo'p. Bizi yangi napravleniyni ochmoqchi bo'ldik. Aytganingizdek, metodologiyani tuzib chiqishimiz kerak edi. 3 yil o'qitmoqchimiz, 3 yillik kurs bo'ladi. 1 yil, 2 yil, 3 yilda nima o'qitamiz? Qanaqa o'qitishimiz kerak? Bu savollarga javob berish uchun dunyodagi eng zo'r 15 ta universitetda, Harvardda 52 sidan hammasini qilib, eng optimalni variant. Universitetni hisobga razbor qilib, ishlaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Original qilsinlar. 3 yildan 3 oydan oshuv, uzr, 3 oydan oshuv shuni o'rgandik. O'zbekistondagi universitetlarni nima fanlar o'qitilyapti, qanaqa bo'yapti, o'rganib chiqdik. Hammasi o'z. Endi boshqacha yo'limiz ham yo'q edi, chunki talabalarni talabi juda ham katta. Hozir men yana bitta narsada aytib ketaman bu narsani. Talabini qanaqadir qondirishimiz kerak edi. Xo'p. Talabi, xo'p, shu talabalarimizni asosiy muammosi bu praktika kamligida bor. Ya'ni biz teoriya o'rgatyapmiz, lekin teoriya o'rgatganimizdan keyin praktika bera olmaymiz. Ular xolayotdi, nimadir qiling shuni o'rganganimdan keyin rezultatini ko'ring. Nimadir o'zini muammosini nima deydi, hal qilmoqchi. Lekin shu narsani qila olmayapti bilimi bilan. Demak, mana shu yerda kamchilik bor. Biz shuni hal qilishimiz kerak, bu bir. Ikkinchidan, misol uchun mana software engineer bo'yicha ham men sizga darslarni endi nima deydi, umumiyisini aytib ketay. Misol uchun web development birinchi kursda web development, mobile development, game development, ya'ni o'yin yaratishlar bilan shug'ullanishadi bolalar, o'rganishadi shu narsani. Ikkinchi kursda misol uchun iskussiy intellektga o'tishadi uje. Big data deymizami yoki boshqa yana sohalar, cyber security, ya'ni kiber xavfsizlikni o'rgatamiz, xudo xolisi. AR VR development, ya'ni bilasizmi, mariz dopolnenniy realnost deymiz, o'shanda ham nimadir qilib ko'rish kerak bo'ldi. Universitetda. Yo'q, universitetda. Endi bolalar nimadir proyekt qilish uchun o'zi aytadi, biz ham shu sohadan chiqqanmiz. Nimadir qilish uchunchi o'ziga o'zi ishonch paydo bo'lishi kerak. Men shu ishni qila olaman deb. Chunki IT soha shunaqaki, tikirganingizdan keyin bir 1 yil, 2 yil, 3 yilgacha o'rganasiz, nimaga o'rganayotganingizni yaxshi tushunmaysiz. Bu yoqni o'rganib ko'rasiz, bu yoqni o'rganib ko'rasiz, lekin siz asnamni tepadan big view'ni ko'rishingiz kerak. Bizga shu narsani tezroq ko'rsatishimiz kerak bolalarga. Ya'ni 2-3 ta darsni o'rgandimi, nimadir praktika qilsin. Amaliyotda-da shu o'zini muammosini hal qila olsin. O'zini samarazvitsiyasi oshadi, o'ziga o'zi ishonadi bola. Yana ham ko'proqini qila olayotganman deydi. Endi sizlarga yana bitta narsani aytib bermoqchiman. Bizlar universitet xudo xolisi niyatimiz borki, O'zbekistondagi shu IT bo'yicha hamma qiziqqan, nima deydi, galava deymizmi, eng zo'rlarni yig'ish. Buni biz uje boshladik. Raqobat kuchli. Raqobat. Buni ham qo'yinglar. Shu haqida aytib bermoqchiman. Iyunni boshida 3-5 iyun kunida hakaton o'tkazdik. Cambridge Coding Festival deb nomlangan. Umumiy fondi 100 million so'm edi. Ya'ni 16 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan, tasavvur qilasizmi, maktabni endi bitirayotgan yoki institutga endi kirgan bolalar, yosh bolalar. Shu bolalar IT bo'yicha kelib, 3 kun ichida nimadir ideyasini praktikaga, ya'ni qanaqadir rishenyaga olib chiqib berish kerak edi. Yo oxirida biz shunga baho berishimiz kerak. Biz qancha odam yig'ilar ekan bu yoshlarning orasida dedik, lekin 360 tadan oshu zayafga registratsiya kelib tushdi, 250 ta odam qatnashdi. Bu narsaga ham yurak kerak edi, hamma ham qatnasha olmaydi, chunki kelib realni nimadir qilib, oxirida olib chiqib quruq ideyasi uchun hech kim yetolmaydi o'tdi. Biz tushuntirdik. Endi 250 tadan 60 ta komanda desak, 45 tasi chiqdi. Endi eshitmoqmiz, mana 3 kun ichida biz ham qarab turdik. Yoqamiz ham o'shadi, to'g'risi. Hech kim chiqmaydi. Vallohi ishlayapti. Hamma ishlayapti, deb bittasini ushasiki, nima deydi, aldayapti, bu tayyor proyekt bilan keldi deb, pastki hammasi 3 kunning ichida qildi, yotib olib ishladi. Ertalabdan kechgacha. Shu nima deydi, pulni yutishim kerak. Boshladimmi oxirigacha olib borishim kerak. Challenge bordi. Challenge katta edi. Endi biz ham o'zimizga o'yladik, mana nima deydi, organizatorlar bizni shu yoshimizda nima qilgan edi, qanaqa raqobat kuchayib ketibdi O'zbekistonning o'zida. Bu dunyoni hal etmayapmiz biz. Sal qoldi o'qituvchilar o'tib ketishiga. Okay, mana o'yga. Shunga endi mana 3-4 o'rinning ichidan 3-chi o'rinni o'zimizni talabalar oldi. Misol, men nimaga bu gapni aytayapmanki, bizni 1 yil o'qitdi o'zimizni talabalarni.
Xudoga shukurki, bizga işte bergan bilimimiz nimadir rezultat berdi. Biz o'zimizni ham tekshirdik shu orqali. Endi bu yildan odam xursand bo'lar ekan bir tomondan. Yaxshi proyekt bilan chiqishdi. Endi xudo xolisi bu yildan yangi направление ochamiz. Ikkita направление. Ko'proq o'zi baholash tizimi haqida aytib bermoqchi edim. O'qitish va baholash. Mana o'qitayotganimizda, конечно, hamma qatori birinchi leksiya o'tamiz. Undan keyin praktikaga ko'proq e'tibor beramiz. Ya'ni misol uchun laboratoriyaga savol beriladi. Bolalar 3-ta dars ichida laboratoriyaga savolni yetish kerak. Bizani yordamimiz, o'qituvchilar. Nima savoli bo'lsa, javob beramiz. Yordam kerakmi, yordam beramiz. 3-ta darsdan keyin bizga ko'rsatsin. Agar savolimizga javob bera olsa, kichkina 2-3 ta savol. Agar o'zi qilgan bo'lsa, bahosini olsin. Bizani qiynash niyatimiz yo'q, oxirdan surpriz mana ekzamen. Nima deydi? Chunki test savoli yoki ekzamen biz ham shundan o'tganmiz. 100% to'g'ri rezultat beradi deb ayta olmayman. Chunki 90% ga tayyorlanasiz-da, 10% yo'q, esingizdan chiqib ketadi, yo'q qolib ketgan bo'ladi. Shu joydan savol tushib qoladi, siz keyin yiqilib ketasiz. Undan ko'ra practice based qilamiz. Undan ko'ra mana praktika savollarini berdik. Pastginadan keyin javob berib bizga ko'rsatdi, bahosini oldi. Yana keyingisini berdik. Mana shuna qil oxirgacha ishlab borsin deb bahosini olsin. Oxirgi ekzamenga kirmasin ham kerak bo'lsa. Ajoyib. Hali kiyimimni, kelasimni, nimasini topsangiz, chiqib ketardi. Bu hatto hozir sizlar bilan 2-3 kishi bitibdidan gapirgunicha 36-ta savol keldi menga. Men o'ylaymanki, muxlislarimizdan savol kelyapti, lekin likeimiz o'zimiz, likeimiz o'zi 210 ta like bo'pti, javob bitta g'olib e'lon qiladi. Keyin men bitta 2-ta savollarim bor, shu bilan qarabsizki, sahargacha men bedor ko'rsatib davom ketadi-yu. Javob bitta peshonasi yorqiragan muxlisimizga hadya bersak, azizlar 210 inchi like'da 200 talik maradan o'tgan bitta kitob beramiz. 500 ta like bo'lganda 2 million so'mlik IELTS granti bor, esingizda tursin. Shuning uchun 500 ta like'ga yetish uchun bu ko'rsatuv tez-tez live paytda podelitsa qilinglar va do'stlarga like gazini bos. Peshonasi yorqin bir inson bir grantlik IELTS grantga sohib bo'lsin deb bir hissiyatni qo'shinglar. Navbatdagi kitob egasi Husan Isomiddinov. Savol yo'llagan ekanda Husan aka savolga javob berishdan oldin shu kitob sizga hadya sifatida taqdim qilinadi. Baholasa 200 fakultetlar. Azizlar, menda haqiqatan ham savol ko'p. Men hozir Muslimbek akamdan, Abdurashid akam, Mujar akam gapirdilar. Men o'zimda xayolimda uje bir puzzle savollarni javobishga bir intilish bo'ldi. Mujar aka, Abdurashid aka, Muslimbek aka nechta fakultetlardan iborat? Chunki hozir faqat tasavvurimda IT o'qish akammi degan bir fikr keldi. Shularni endi bir fakultetlarni bir yoritib o'tsak. Fakultet o'zi asosan boshida biznes bilan IT'ni boshlagan. Shunaqa esmi? Biznes bilan IT'ni boshladik, bir yil davomida o'qitdik. Qancha muammolarni yechish kerak bo'ldi, qanchasini ko'rdik, juda ham ko'rdan keyin rosa challenge dedi, musobaqa bo'ldi. Keyin to'xtadim. Mana bitta dona ayilsam, hammani diplomidan yuqori ketadi. Ya'ni diplom bilan solishtirayotganda bitta dona IELTS sertifikat diplomdan ustun kelyapti. Endi dedim, bunaqa qilmaymiz, kerakli talab nimaga oshyapti dedim. O'shanga urg'u beramiz dedim. Qarang. Talab va taklif. Shuni hamma anaqa kategoriyani shuni o'g'irdi. Hamma muammolarga yechim topamiz dedim. Ha, birinchisi biznes o'qitamizmi? Biznes o'qitishda Pearson shkala. Tayyor metodologiya qildim. Marketing strategiya hammasi bor. Eng bularni qo'shimcha sertifikatlari ham bor. Ya'ni Pearson sertifikatlarini olish, diplom xalqaro sertifikati bilan bog'lash zo'r. Hop, IT'ni hozir eshitdingiz, gapir berdilar. Aynan computer science bilan software engineeringga tutib tashadi 3 oy. Men o'zimga bilishadi qanchalik yot olib ishlashganligini. Eng zo'rini beringlar dedi. Shunda chiqqan paytda qattan chiqdi bu bola. Bizga palon joydan chiqdi. Sa bo'ldi, bingo desin. Unga nima o'ylaymiz? Faqat Cambridge xalqaro diplomimi dedi. Yo'q. Cisco'ni bo'lsin. Microsoft ulaylar. Adobe'ni ulaylar. Sertiportda umuman xalqaroda 21 ta sertifikat bormi? Hammasini olinglar. Kim xohlasa diplomdan tashqari qo'shimcha o'shani ham olsin dedi. Qarang. IT'dan ketdimi? Keyin moliya. Bilasiz? Hammamiz MSFO. O'zim savol berdim o'zimga, nimada zo'rsan, nimada zo'r bo'la olasan dedim. O'zim endi CPA. Ha, UTP'm qanaqa to'ysa, o'zim CPA bo'lsam, demak, mana shunda kuchli bo'la olaman. Dedi-da, ACCA bilan shartnoma tuzdim. ACCA ni hozir silver partnyori bo'ldik.
ve BPP bilen, Angliya'daki BPP Üniversitesi bilen şartlama tuzup, bunlarla dünyada özü kiti organizasyon, ACC'ye yoktu. ACC bu halkara maliye. Halkara maliyeni Kaplan bilen BPP verdi, materyallerini. Bu da BPP bilen şartlama tuzamız dedi. Bunların materyallerinden opkeler, bunların şartlama tuzdu. ACC'ye noktamız dedi. Halkara maliyeni noktamız dedi. Özü soradıyız, Umidjon zor maliyeci var. Hala tadbirkorlarga ders o'taman. Namaz darbo. Yashqada kerak. Menga tahlil kerak. Menga anu debit kredit emas, menga konkretni qatta meni tannaqim, qatta meni tushumim, qatta meni foydam. O'shani tahlil qiladigan odam kerak. 170 mingta kadr kerak ekan O'zbekistonga keyingi 5 yil ichida. Anaqa bo'yicha, nima edi, moliya bo'yicha. Bu da shuni o'qitish kerak, talab shunga. Dedi, bizga ECC va SIMA fakultetlarini ochdi. SIMA bu biznes boshqaruvdagi buxgalteriya, ya'ni boshqaruvdagi yo'nalish, ECC moliya yo'nalish. Da bu fakultetni ochamiz va o'qitamiz bolalarni. Qani. Keyin yana nimada zo'r bo'la olasan desa, IELTS olib kirdingmi dedi. Cambridge'da CELTA olib kirdingmi dedi. TKT'ni olib kirdingmi dedi. Hech kimda yo'q dedi. Hamma o'sha Webster antisol o'qitdi, Inezam ingilistonni o'qitdi. O'shalar ichida bitta zo'r zo'r bo'linglar va o'tga HR, ya'ni adel kadr, ya'ni xodimlar bilan ishlash. Muammo, eng katta muammo. Shunda. Bormi HR? Nega? Kadr yetishmayapti. Un bilan kim shug'ullanish kerak? HR shug'ullanish kerak. HR qo'yildi. CELTA'ni qo'yildi. Bu Cambridge anaqasi veb-saytida shunda CELTA sertifikatiga ega bo'lgan odam ham Cambridge diplomini oldi, ham CELTA oldi. Oddiy man, Koreyadagi bola o'qib keldi. O'qib keldi, bizda o'qildi, ketdi. $20 $38 chiqib ketdi. Bitta CELTA sertifikati bo'lgan uchun. Buni kirgiz o'zimizlarga to'lab aytdi. TKT sertifikatiga ega bo'lgan o'qituvchi deyapti. 50% ustama oladi. Nima? Boshqa joyda yurishimiz shart emas. Kelishib olsa bo'ladimi? Sertifikat o'shani aytinglar. Yo'q. Uni jarayonga olib, bitta 50%ini bersam, bu yerda TKT bo'lib ketmaydimi? Yo'q, u unaqa Cambridge o'zi qattiq tekshiradi. I o'tda audit qiladi. To'g'ri, TUSAT'dan test qiladi. To'g'risi bir ikkita partnyorlarni anaqa chopishdi, ya'ni sal muammo bo'lgan edi, 3 oyga anaqa muzlatishdi ularni. Mana qadriyatimizga to'g'ri kelmaydi, uni bilasiz. I shu narsani kiritdi. Demak, bizda biznes bo'ldi, IT bo'ldi, moliya bo'ldi va ingliz tili o'qituvchisi bo'ldi va ingliz tili o'qituvchisining ichida HR bor, i psixologiya bor. O'shalarni qo'ydik, bo'ldi. Mana mana shu kadrlar tadbirkor so'rayotgan kadrlar. Osmon nomi, boshqa osmon. Kadr shuni so'rayapti. Yuzorini so'rayapti. Endi materiallarni qo'yib chiqildim. Har bitta yo'nalishda qo'ydim. Demak, mana farzandim ertaga Cambridge universitetiga kiradigan bo'lsa, asli 4 ta yo'nalishda bir fokus sifatida xohlagan yo'nalishda bir yaxshi mutaxassis bo'lib chiqishiga shans bor ekanda. Xudo xolisi. Demak, men aslida endi bugun siz bilan ming harakat qilsak-da, hazil-hazil bilan hozir salkam yarim soatdan ziyod vaqtimiz o'tdi. Ozginadan keyin borlamamda ko'rsatadi, lekin 4 ta fakultetda bunday qisqa-qisqa har sohadan bir shingiletdir, har bir fakultet haqida kamida 1-2 soat, 1-8 soat ochsam, men qaror qabul qilishim oson bo'ladi degan ko'rsatuvlarni balkim kelajakda alohida farqi yo'q kimni kanalda bo'lishidan qat'iy nazar yoritishingizni tavsiya qilaman. Chunki ota-ona aytadi, men mana PDP'da Odiljon shuna qiladilar. Opsiyon ochadilar, front-end bo'yicha alohida ko'rsatuv qiladilar. Back-end bo'yicha u Umidjon akam kanallarda bo'ladi, boshqa joyda bo'ladi. Men boshqasini etiket qilingdi, shu boyiga yetgandek biznes bo'yicha savolga javob qidira olaman. Biznes bunda yordi. Keyingi safar bu bo'yicha, keyingi safar boyiga boshqa xatti bo'yicha yordinglar desa, birinchidan Prayla PT kontakti 5 ta kontaktdan keyin tasavvurim aniq, qarorim aniq bo'ladi. Buni albatta endi biz o'zimizni ko'plab ko'rsatuvlarni yoritgan sifatda ertaga kelajakda o'zingizlarning kanalda farqi yo'q infaktordan boshqa joyda ham yoritishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Keyingi masala mutaxassislar. Hozir qo'shimcha qilmoqchiman. Bu yerda biz testivda milliyni ham ochdi. Milliy fakultetni ochdi. Bu hozirgi yetganlarni hammasi ingliz tilida. Qoyil. Bular hozirgi 4 ta yetgan fakultet hammasi ingliz tilida va bitta qo'shimcha qildi, milliyni ochdi. Nega milliyni ochding? Desangiz, milliyda IELTS topshirmaganlar ko'p. Ya'ni hozir hamma o'ylaydi, voy, universitet ochsa zo'r o'qib ketarkan, hammasi o'qib ketgan. Yo'q, unaqa emas. Atigi 50 mingta bola IELTS topshiradi. 50 mingta boladan 50% 5 dan kam oladi. O'z 25 mingta qoldimi? 25 mingtadan 60% chet elga ketadi.
Ух ты. 10 000 talabani hamma talab olishadi. Ha, 70 ta universitet, xalqaro universitet target qiladi. Endi bundan tashqari bizda 1 million ta o'zbek yanaqalar bor. Lekin ular ham ahmoqmas, juda ham aqlli, chunki biz oldingi yil test qilgan qildim. O'tdan uje taxminan 30 ga yaqini bizga xalqaro o'tib ketdi. 2-yilga. Ha, milliyga kirib kelsa topshirib xalqaro o'tsa bo'ladi. Shunaqa qildim. Ya'ni milliyga olib kiramiz. Eplagan xalqaro o'tadi va xalqaro diplom ham oladi. Eplamagan faqat milliyinikini oladi. Lekin ularni gastarbayter qilish kerak emas. So'z sen uzr, sanda mamining yo'q ekan, uzr sen damingni ol deb ayta olmadi u. Biz test qilib ko'rmoqchimiz bu yil. Oldingi yil ko'rdi, ishladi, bu yil ham qabul qilamiz milliyga va milliydagi bolalar to'g'ri xalqaroni ola olmaydi. Milliy Cambridge universiteti o'zini diplomini oladi. Lekin yaxshi tarafi 2-chi yilgacha bemalol o'qib ko'tarib o'tsa bo'ladi. Agar xolasa. Yo'q, men xolamayman desa, milliyni o'zida o'qish mumkin. Shunda nima qilasan desa, haligi narsa. Kim ham yo'lda o'qiyotgan bolalardan unga yuqar. Qazonga yaqin bo'lsa qorasi yuqar. Chunki hozir qilmasangiz bu narsani, bu odamlar anaqaga ketyapti-da, ya'ni ilmdan qochishyapti. Ularni lucha tortib olgandek, ularni o'qitgandek, milliydan buyoqqa o'tkazgin. Hech bo'lmaganda ularga shans bergan bo'lasan degan maqsadda milliydan. Ajoyib. Mana Muslimbek. Muslimbek ekan. O'qituvchilar bir yoqim bitta namoyandasi. Bugun shu fakultetlarga barbar nachinkani bularga o'xshagan mutaxassislar beradi. Bugun Cambridge universiteti, Cambridge kolleji mutaxassislar bilan bir faxrlanishini, qaysi mutaxassislar qattan jalb qilinyapti. Prosta Ali ko'chadan o'qituvchiman deganlarni olamizmi? Yo'q, ularni malakasi borgan sari ular zavq qanday ochyapsizlar. Siz o'zingiz mana universitetga keldingiz, bugun universitet vakili sifatida, ambassador sifatida ustozlarning bir namoyandasi sifatida ichki falsafani, ichki salohiyatni, ichki bolalarga chunki sizlardagi mehr bolalarga o'tadi-da. Shu o'qituvchilar va u yoqdagi ularning salohiyatini bir ochinglar. Juda ham yaxshi savol berdingiz, chunki bu yil shu masala hozir hal qilinmoqda. Qaysi o'qituvchilarni biz olamiz? Bizani o'qituvchimiz qanaqa bo'lish kerak. Chunki o'qituvchini olishdan oldin biz o'zimizga juda ham yaxshi kartinka qo'yishimiz kerak. Kim bo'lmoqchimiz? Chunki agar biz bilmasak, duch kelganingizda duch kelgan odamni olishni boshlaymiz. Birinchi o'rinda biz olayotgan o'qituvchilar ko'pi hammasi desa ham bo'ladi, chet elni ko'rib kelgan, o'qib kelgan yoki ishlab kelgan. Bu asosiy talab. Bizdan oldingizni ayta oling. Birinchisi bor-ku. Muslim aka menga o'xshab ichidan yonish kerak. Zavq olish kerak. Hayoti mazmuni bo'lish kerak. Shunaqa, bundoq turib turman o'qib tashlayman degan gapirish kerak. Ikkinchisi bilan aytayotgan. Undan da. Ichidan yonish. Sizning talqiningizdagi yerda o'zimizni ekan, tersizni eshitamiz. To'g'ri aytdingiz, ha. Uchinchi, agar aytadigan bo'lsam, IT направление uchun aytay. O'qituvchi albatta praktikada o'zi ishlab ko'rgan yoki ishlab kelayotgan bo'lishi kerak. Chunki agar o'zi ishlamagan bo'lsa, o'zi praktikani ko'rmagan bo'lsa, qanaqa yetkazib beradi u talabalarga? Boshqa ilojimiz yo'q. Hozir kadrlar masala yo'q, muammo yo'q. Vayshe, hozir yig'lamayman. Qanday qilib sizlar o'shanaqa paytda sizlar xohlagan kadr topasizlar? Endi Umidjon akaning bitta gaplari bor, shu gaplarini men sitata qilib aytib ketmoqchiman. Pul bor joyda yaxshi kadr bo'ladi deb aytib ketgan edilar televizorlardan bittasida. Cambridge qarqonda intiladi-da, yaxshi yaxshi daromad oladi, yaxshi qadr topar ekan. Baribir bu siz iloji yo'q, lekin faqatgina masla ilmiyasi desam, miyasla deydi. Faqatgina pul emas, yaxshi kadr qadriyat uchun ham keladi. Chunki o'zini hurmat qilgan kadr ishga kelayotgan joyda o'zini orzu havasi bo'ladi, nimadir proyektlari bo'ladi, boshqa bo'ladi. Agar universitet shu narsaga yordam bersa, sharoit yaratib bersa, nima billa qilaylik undan ko'ra, bizga yordam beraylik, balki bitta qismini biz olarmiz, boshqalarimiz deb shu tomonlama yordam bersa va qo'llab-quvvatlasa, hamma kadr ham keladi. Kadr o'zi faqatgina pul uchun, mana sizlar ham mendan yaxshi bilsangiz kerak, faqat pul uchun ketib qolmaydi, faqat pul uchun kelmaydi ham. U qadriyat bo'lishi kerak. Bizani universitet, men o'zim ham 1 yil ishlab, men juda ham xursand bo'ldimki, qadriyat kuchli narsa ekan bu yerda. Ya'ni nima uchun ishlayotganini odam tushunar ekan.
Ya'ni faqatgina pul emas bu to'rtida. Korporativ muhit juda ham bu важный. Ya'ni har bitta talaba biz uchun muhim. Har bitta talaba. Talab qadriyati zo'rda, salohiyati kichikroq. Uni olib mehr berib tarbiyalasizlarmi, yaxshi kadrlarmi? Mana kadrovi seleksiyani ham bir aytib beringlar, chunki menga o'g'larimni Cambridge'ga ishondim. Endi sen meni ishontir muhabbatingga deganda ustozlarning ichidagi filosofiyasini salohiyatini ochib bering. Yana ikki marta aytsangiz, xo'p deb boraman deydi-yu, bolam sizga o'qitganini qo'yaman deyman. To'g'risi, ustozlar Alloh bekorga aziz qilmagan ekan deyman. Chunki men iltimos qilaman, endi bizda ham bor, darsini o'tadi, qochadi. Ha, boradi. Shunaqa holat bo'ladi. Lekin ichimdan anaqa qilaman, nima edi? Tirnalaman. Chunki birinchi maqsadda o'sha kirayotganda ham oliy maqsadimiz deganda shu qadriyat bilan yashasin. Vision mission. Ha, bo'lmasam u narsani his qilmasa, darsni ham unaqa o'ta olmaydi-da inson. Ichidan xohlash kerak-da. Yo, to'xta, men shularni olib chiqaman, shularni birlashtiraman, shu narsaga kiritaman deydigani bo'lish kerak. Aytganingizdek, kompetensiya kuchli bo'ladi. Ya'ni tajriba kuchli bo'ladi-da, lekin uni o'sha aytganlaridek magnit pul ushlab turishi u har doim ham zo'r emas-da. Lekin hamma jamoani qadriyati zo'r bo'lsa, anu inson o'zini ustida ishlaydi. Ya'ni qadriyati bitta bo'lsa, u yonadi-da, to'xtadi-da, men shuni chiqaraman deydi. Nega? Chunki KPI'lar qo'yiladi. 76% ekanki, sizniki birinchi semestrda sal kamaytdi, 80 dan tushdi, 80 dan tepasini ko'tarishimiz kerak deb tushuntirsangiz, tushunadi ular. Nega? Chunki 76% anaqadan tushgan bo'ladi-da, 80 dan tepas bo'lishi kerak. 80 ni kim beradi desa, talabalar beradi. Talabalar feedback beradi, o'sha feedbackdan turib bilib olsangiz bo'ladi, kim qanaqa kommentariyalar olmoqda. Lekin haligi aytganimdek, o'qituvchilar bu yig'liydigan to'chkam. Chunki ichimdagi dardim, hattoki o'sha COVID bo'lgan paytda ham ikkita o'qituvchimizni o'zi O'zbekistondan qo'rqib turdi, kelmagan, birinchi marta eshitayotgan ekan, uni ustiga COVID bo'lib qoldi. De, shuni atkazib qo'yaman. Uzr dedi, boramayman dedi. O'zbekistonga kontraktlar qo'l qo'yilgan, biletlar olingan holatda atkaz qilingan holatda. O'zbek? Yo'q, chetellik. Chetellik. Shunaqa holatlarimiz bor. Universitetda va kollejda o'qituvchilari foizdami yo sondam necha qanchasi o'zbekistonliklar, qanchasi chetelliklar? Hali nima dedi, native speakerlar dedim? Biz hozir chetellik foizni ko'paytirmoqchimiz. Sababi noto'g'ri tushunmiz, haligi aytgandek, hozir yaxshi o'qituvchi hammaga kerak. Yaxshi o'qituvchi hammaga kerak bo'lgandan keyin ular ko'zir deyman. Ya'ni tuz ko'zir ularda deb qo'yaman. Hozirlarcha tuz ko'zir ularda. Tuz ko'zirligini sangi ishlatishi uchun o'sha aytganlaridek hamma narsadan ularni ajdaynasini, ya'ni kutilmasini urishimiz kerak-da. Lekin chet eldan osuv. Chet elda viza bilan bog'lanadi-ku. Boshqa narsa bilan bog'lanadi. Mas'uliyatlar hamma narsa qo'yiladi. Ularda muammoim yo'q. Aynan eng asosiy muammoim o'zbek o'qituvchilarida. Ya'ni undan xafa emasman. Nega? Shoshlashga sakraydimi? Ha, ya'ni boshqa joyda ham dars berishadi, o'tda ham berishadi. U menda sal anaqa qiladi, nima edi? Qizg'anaman. Ha, qizg'anaman, chunki bitta joyda chotki o'sadi. Bexil fokus berish kerak. Tortinglar shu o'qituvchilarni, shu o'qituvchilarni olinglar. Nega xafa emasman? Chunki talab zo'r bo'yapti-da ularga. Talab zo'r bo'lgandan keyin hammaga, hamma universitetga o'qituvchi kerak. Endi hunting kuchli ekan. Hunting kuchli. O'shaning uchun men hozir biz HR'ga yaxshi kuch beryapmiz, HR'ga shunaqangi kuch beryapmizki, uni sistema, tizimga o'tkazib shunaqangi bog'liklikki, o'sha darslaryu boshqayu ketma-ketlikda bo'lsa. Lekin xalqaro o'qituvchilarni ko'paytiramiz. Odatda 45 mingta mana qiladigan odati bor shogirdlarimizni. Javohir 250-tadan o'tganda bitta muxlisimizni bitta kitobini hadya bersak-da, keyin reklama tanaffusiga o'tib, keyin muxlislarimizni savollariga bog'lab, mehmonlarimizni javoblarini shunga nima qilamiz. Shojaxon, savollar ko'pa, bizda xudo xolasa. Live chatda ham juda ham savollar ko'p, xudo xolasa imkon darajasida. Reklama ketdimi? Xo'p, navbatdagi kitobimiz sog'lomdori Nargiza Turayeva opamizga hadya qilamiz. Xudo xolasa ushbu kitob aynan siz uchun, Nargiza opa. Bemalol mana Shohjahon jamoa a'zomizga Infactor55 Telegram akkaunti orqali bog'lanishingiz mumkin. Azizlar, savollaringizni savol 2 nuqta ko'rinishda yozasizlar. Xudo xolasa reklama tanaffusdan keyin shogirdlarimiz bu kadrlarga, efirlarga sizlarning savollaringizni yuborishadi. Sizlarning savollaringizga bog'lab
o'zlarini javoblar bilan bir yorichga harakat qilamiz. Yana bir marta eslatib o'tamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz live jarayonida 500 ta like etsak, bitta peshanasi yarqiragan muxlisimizga 2 million so'mlik voucher bepulga IELTS topshirish imkoniyatini hadya qilishadi. Siz bilan bo'lsa reklama tanasidan keyin suhbatimiz davom ettiramiz. Которые лишены подходов к работе с цифрами, в конечном счете упираются в такой своего рода зеркальный потолок. Без цифр достаточно сложно выставлять сотрудникам эффективные KPI. Без цифр достаточно сложно договариваться с сотрудниками о том, что является зоной их ответственности, зоной их контроля. Сложно рассчитывать на то, что сотрудники будут, выражать какую-то инициативу, суждение, предложение по развитию компании. Без цифр достаточно сложно договариваться с сотрудниками о том, что является зоной их ответственности, зоной их контроля. Снабженные цифрами, они, напротив, смогут анализировать собственную деятельность, деятельность своего подразделения, даже до некоторой степени деятельность всей компании более осознанно и осмысленно выдвигать какие-то рационализаторские предложения, давать новые креативные идеи, которые нацелены на рост прибыли. Qadrli tomoshabinlar, biz yana efirga qaytdik. Haqiqatan live chatda ustozlarimiz hozir Shohjahonning savollari juda ham ko'p. O'zimiz imkon qadar vaqtdan foydalanib, savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Balki mana hozir reklama paytida maslahat qildik. Bu bitta ko'rsatuvlik mavzu bo'lmaganligi uchun balki keyingi qismlarda balki alohida-alohida fakultetlarga, boshqa yo'nalishlarga mo'ljallangan ko'rsatuvlar tashkil qilishimiz mumkin bo'ladi. Savollarga o'tishimizdan oldin oldimizda turgan tadbirlar haqida sizlarni eslatib o'tamiz. Xudo xolisa 26-iyun kuni intensiv formatda Murodjon Muhammadjanov akamizni sog'liqlarni optimallashtirish mavzusida tadbirlar bo'lib o'tadi. Albatta ko'p sonli tadbirkorlarimizga, biznesmenlarimizga albatta ushbu tadbirimizdan manfaatli bo'ladi. Marhamat, hammalarni tavsiya qilamiz. Bundan tashqari, Razzaka Adhamov ham tadbirlar oldinda, uni ham hozir mana coverlarda anonslarni e'lon qiladi. Ushbu tadbirlarga ikki qo'llab tavsiya qilamiz. Kelinglar, bilimlarni oshirishingizni tavsiya qilib qolamiz. Ustoz, marhamat, savollaringizni bersangiz. Azizlar, mana savollarga o'tamiz. Savollarga o'tishdan oldin 299 ta like egan, peshanasi yarqiragan. Mana 300 ta bo'ldi. Muxlisimiz Niyozmatjon Abdullayev. Nima yozganlarini bilmadim, lekin ko'zimga tushgan mana shu familiya bo'ldi. 300 ta like munosabati bilan sizga mana shu kitobimizni hadya qilamiz. Har 50 ta likeda biz kitob beramiz, har 500 ta likeda Umjon aka bitta IELTS'ga 2 million so'mlik grant beradi. O'shancha faol bo'linglar. Qancha ko'p like bo'lishini xohlasangiz, shuncha ko'p podelitsiya qiling, do'stlaringizni chaqiring. Komment yozing, like'larni ko'paytiring va sovg'alarga ega bo'lavering. Savollarga mana endi Umjon aka, Javohir mehmonlarimizning savollariga e'tibor qaratamiz. Aslida mening savollarim ko'p. Narx bobida, fakultet bobida, deadline bobida, adreslar bobida, kvotalar bobida, talablar bobida. Oho, lekin bitta muxlislarimiz bitta mana barcha savolim formatda dialog qilishga harakat qildik. Qabul qilasiz. Savolga o'tishdan oldin yana bir eslatma, qadrli tomoshabinlar, ushbu siyosiy haqida ma'lumotlarni stabil ravishda olib borish uchun Telegram, Instagram, Facebook, etilik mana YouTube kanallarini ham hozir jamoadoshlarimizdan iltimos qilamiz, coverda ko'rsatishadi. Albatta obuna bo'lishingiz so'rab qolamiz. Yangi ma'lumotlarni birinchilardan bo'lib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, navbatdagi savol Muhammad Umarjon Tursunaliyevdan kelibdi. Assalomu alaykum. CIU qadriyatlari qanaqa? Bu universitet talabalarga nimalarni bera oladi deb savol bilan murojaat qildilar. Bunga Kemer Shahar universitetida asosiy qadriyati bizga
İbn Sino, Al-Xorazmiy, juda ham ko'p olimlarimiz o'tgan tarixda. Faqat ular bilan faxrlanish bilan cheklanamiz. Siyoyuni qadriyati shuki, o'sha cheklanmasdan ularni qilgan olimlarini yana chiqarish o'zi asosiy maqsad qilingan. Ya'ni ularda yashab o'tgan davr oltin davr hisoblanadi. Bu oltin davr deb e'lon qilingani butun dunyo tanilgan. Ya'ni butun faqat musulmonlar emas, butun dunyo o'sha musulmonlarning yashagan davrini oltin davr deb e'lon qilingan. Golden age deydi. O'sha davrda qolib ketgan va boshqa takrorlanmagan. Bizning asosiy qadriyatimiz o'shani takrorlash. Uning uchun nima qilish kerak desa, bizda 3 ta maqsad qo'yilgan. O'sha millat umidini asosiy qadriyati millat umidchilarini chiqarish, ya'ni o'sha yoshlarimizni chiqarish, undan keyin ilmli insonlar, ularga berayotgan ustozlar yoki o'sha millat umidchilari ilmli inson bo'lishi va undan keyin o'sha saxovatli boy bo'lishi deb qo'yilgan. Shu 3 ta qadriyat bizani o'sha oltin davrga yetaklaydi degan fikr bor menga. Chunki saxovatli boy bo'lmasa millat umidchilari ham bo'lolmaydi, ilmli insonlar ham bo'lolmaydi. Chunki ular bir-biriga poddeshka hozirgi zamon talabida agar tarixda aytiladiku, agarda menga shu inson moliyaviy ehtiyojimni qondirmaganda men olim bo'lmasdim. O'shaning uchun bu 3 ta qadriyat bizani faqat o'sha ulamolar, olimlarni takrorlash asosiy maqsad qilingan. Ajab. Keyingi savollaringiz juda ko'p. Mana Husan Isomiddin yozotlar CSda tarbiyaga ham e'tibor beriladimi? Albatta, chunki ilmdan oldin o'zi aslida tarbiya turadi. Ta'lim deganda o'zi o'sha arabcha so'zdan olingan bo'lib, o'zi ilm va ma'rifat deydi-da. Ma'rifat qismi asosan o'sha tarbiyaga asoslanadi. Chunki tarbiya bo'lmasa, to'g'ri tarbiya bo'lmasa, ilmli inson bu yaxshi inson degani emas, ya'ni ilmli bo'lib turib insonlarga, jamiyatga yomonlik keltirishi mumkin. O'shaning uchun tarbiya bu asosiy omil deyman har doim. Bu qadriyatlarga bog'langan. Chunki agar tarbiyaga urg'u bermasdan turib uni ilmli qilsangiz, u kelajakda jamiyatga zarar yetkazsa, hamma qilgan ishimiz bir tinda. O'shaning uchun tarbiya bilan ilm birlashgandagina jamiyatga kerakli inson bo'ladi. Demak, ota-ona sifatida biz xotirjam bo'lamiz, shunchaki ilmimiz, lekin ta'limi, qadriyati, tarbiyasiga ham beparvo emas bu yerdagi ustozlar. Bu hali pomolcha najdaniga kirsak bo'laveradi. Chunki azizlar, mana keyingi savollarimiz juda ko'p. Savollaringizga e'tibor qaratamiz. Nigina Abdushokirova savol yo'llabdilar. CIU grantlarini qanday yutsa bo'ladi deb. Qanaqa grantlar borligini va uni qanday yutishlarini yoritsak. Men hozir grantlardan oldim bir og'iz narxi to'g'risida aytib o'tmoqchiman. Keyin o'sha maktabga ham o'tsa bo'ladi. Bizada hozir narxli milliy yo'nalishda 18 million deb belgilangan. 1 yillik kontrakt. 1 yillik kontraktda. Bu yaxshi tarafi biza bitta davlat qilsa 15 million deb e'lon qildik. Nega? Sababi o'sha 3 millionni insonlar yutib olsin, chunki inflyatsiya darajasini biza emas, o'sha to'layotgan inson yutsin degan maqsadda qilganmiz. Bu milliy bilan aynan ingliz tili fakultetida shunaqa narx belgilangan. Qolgan biznes, IT yo'nalishi va moliya yo'nalishi 25 million deb e'lon qilingan. Unda ham xuddi shunaqa strategiya bor. Agar 1 yillik to'lov oldindan to'lasa, 20 million deb e'lon qilingan. Ya'ni 5 million tejaydi va bu birinchidan talabalarga yutuq bo'ladi, o'sha 5 million yutish imkoniyati bo'ladi va bizda o'sha xalqaro to'lovlarimizni vaqtida qo'llaymiz, to'lay olamiz. Chunki 1 yil davomida inflyatsiya darajasi hozir 11% dan yuqori bo'yapti va hozirgi aytgan sifralarning o'zi asli 14-15% ga chiqyapti. Markaziy bankga qayta moliyalashtirish stavkasi 17%. O'shaning uchun bizni endi men moliyachiman deb sanagan tabri bilan aytgan tibbiy qarasha mini qarasha deydi. O'shaning uchun men shu narsani bizaga emas, bolalarga beringlar va undan foydalansin. Agar kimda-kim foydalanmoqchi bo'lsa, foydalansin. Endi grantlarni qanaqa yutish mumkin deganda, men iltimos qilardim o'sha cambridge.uz saytiga kirishlarini va cambridge.uz saytida bizda grantlar e'lon qilingan. Grantlarni shartlari e'lon qilingan. O'sha ayniqsa 7 bo'lsa yoki da SAT'si bo'lsa, salkam 100% ular grantni o'qa oladi.
Agar bittasi bo'lib, bittasi bo'lmasa 50% ning YouTube'lar bor. Qaysi biri? O'shaning uchun men iltimos qilardim, mana hozir ekranga ham olib chiqishdi. Cambridge Uchquz'da scholarship, ya'ni grantlar qismida biz qanaqa qilib grantli yutishlarni e'lon qildik. Endi yana bir narsani aytmoqchiman. Biz ichki imtihon orqali bir korxona bilan shartnoma tuzganmiz. 500 millionli grant e'lon qilmoqchimiz va bizani ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishsa sizlar o'sha 500 millionli grantni yutib olish imkoniyatingiz bor. 500 million bitta odamgami yo 500 million talabalarga? Endi obshiy 500 million deb e'lon qilamiz va buni yutish imkoniyatingiz bor. Nega? Sababi o'sha essay yozasiz, birinchi etapi, ikkinchi etapi chaqiramiz, intervyu bo'ladi va test olinadi va o'sha yutgan bolalarga shu narsani bermoqchimiz. Asosiy maqsad ilmli bolalarni olish. Mana 500 million degani bitta bola nech pulgacha bo'lgan pulni va qanaqa ko'rinishda pul ko'rinishda oladimi yoki pulli narsani bepulga oladimi buni ochib bering. Ha, 500 millionlik narsa o'zi aslida grant asosida. Shu grantni o'sha qismga bo'lganmiz, ya'ni ikki qismda. Agar siz bizning veb-saytimizga kirib o'sha aloqa savollarga javob bersangiz, u 500 millionga qatnashmasangiz ham olasiz. Chinan. Undan tashqari bo'lgan grant e'lon qilinmoqda. O'tda qatnashsangiz yutib olasiz. Ya'ni o'qishga tekin imkoniyat bo'ladi. 500 million deganda bitta odam yutmaydi uni. O'sha taxminan 25 milliondan bo'lsa, salkam 20 ta odam yutib oladi. O'sha 25 millionlik kontrakt. 25 millionlik kontrakt yutib oladi. Demak, azizlar, hali grantlar deganda baribir quloqni qitiqlaydi. Sekonomini zarabotin deydi. Agar meni bolam ham 25 milliondan yutib keldim desa, men u bilan faxrlanaman. Gap pulida emas. Shu oilani byudjetiga nima qildi bolam shu pullar o'zingga mana chet elinga tamantaylarga unga bunga borishingga ishlataman deymanda bolalarimizni o'sha grantni yuta olishdagi salohiyati muhim yana tavsiyam men Mujar akam yaxshi ko'raman meniki bo'lsa nima qilardim degan savolga javob qidiraman shu grant haqida alohida u farqi yo'q qatta u menda chiqishlarni bir alini fikrimcha shuni o'tolmasin ota-ona sifatida grant yutish haqida bitta rubrikani bitta ko'rsatuv qilishlarni men tavsiya qilaman chunki adim vapros adim videos mana bugungi davr talab o'qdi Umjon aka men vaqtida gapirdim deyishadi o'shancha azizlar u qatta so'mka qilishlardan qat'iy nazar menga hozir Javohirga mana 5 millionlik sertifikat top kelsanglar birinchi 5 millionlik sertifikatni men sizlarga Jalinga studiyasiga kompliment beraman Jalinga studiyasi qoling grant programmangizni yoritib ketinglar hozir biz salohiyat degan YouTube kanalda aynan mavzuni ta'limga oidliklarni qo'yamiz. Uni siz o'zingiz kanalingizda qo'ying, bu yerda qo'ying. O'sha kanalimizda sekin odamlar farzandlar grant yutishi playlist bo'yicha qidiradi. Universitetlar bo'yicha qidiradi chunki kontentimiz shunchalik ko'paydiki, o'sha kanallarni bo'layapmiz biz. Faqat ta'limga oid kanal o'sha salohiyat degan kanalga ketadi. Foyda bor kanal o'sha qurilish sohasiga ketadi. Boshqa qarasak kanal xuddi sizlarda ham o'sha ko'p bo'lgandek o'shancha xudo xolisa mana men shogirdlarimga aytdim sizlarga bizdan bugun mehmon sifatida CISGami, CIUGami 5 millionlik bir grantni biz beramiz-da, bir hadya. Uni kelib 1 soatlik 5 million to'lab oladigan narsada o'zingizlarning grantinglarni yoritinglar. Chunki bunda tasavvurga ega bo'ladi va men ota-ona sifatida o'zim savolimga javob topsam, umjonaga chiroyli bo'lsa, bolam gazini bos, harakatini qil deyman. Xuddi shu psixologiya hamma ota-onalar uchun muhim. Fokus har bitta mavzuga e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Azizlar, ko'rsatuv tagida opisanda bularni kollejlarimiz veb-sayti ham bor. Telefoni ham bor, Telegram'i ham bor, Instagram'i ham bor. Kim qaysi kontakt orqali qaysi savollarga javob topmoqchi bo'lsa, albatta Facebook, Telegram, Instagram, YouTube, TikTok veb-sayt ijtimoiy tarmoqlariga kiringlar, obuna bo'linglar va har xil grantlardan, yangi ma'lumotlardan, imkoniyatlardan foydalanib turinglar. Suhbatimizni davom ettiramiz. Xo'p, bo'ladi. Usmon Muhammad degan savol yo'llabdilar. IT ustozlar haqida ma'lumot bering, dedilar. Muslimbek aka. Rahmat savol uchun. IT ustozlar haqida gapirishimdan oldin shunga bog'liqroq bo'lgan bitta masalani aytib ketmoqchi edim. Birinchisi, bizani talabalar baholasi, mana 3-chi kurs, 2-chi kurs ya'ni 3 yillik bo'ladigan bo'lsa, 2-chi va 3-chi kursda shunaqa o'qitish tizimini yo'lga qo'yibmizki, bitta semestrda masalan 4 ta fani bor. 3 ta fani majburiy fan bo'ladi. 4-chi fanini tanlash huquqiga ega bo'ladi. Ya'ni biz 2 ta fan o'qitamiz parallelni. 3 ta bo'lishi mumkin. Bu endi sharoitdan kelib chiqib, qiziqishdan, bolaning qiziqishidan kelib chiqib, bola xolasi masalan bo'lishi mumkin project manager bo'lmoqchi, entrepreneur bo'lmoqchi, boshqa
biznes olsun, ekonomika olsun, accounting olsun. Xolisi dasturlashni yana ham chuqurroq o'rganmoqchiman desa, xo'p, shuni boshqa dasturlash fanini ham o'qish mumkin bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchi narsa, aytib ketmoqchi edim. 4-kursda biz bir narsani yo'lga qo'ymoqchimizki, talabalarimizni 1 semestrda bir 10-tadan oshu O'zbekiston IT faqat IT emas, xohlagan kompaniyalar bilan yirik deylik, kelishuv yo'lga qo'ymoqchimizki, ularni qanaqadir IT ga bog'liq bo'lgan muammosini biz o'zimiz yo'q kelamiz. 1 semestrda talabalarga shuni zadacha qilib beriladi. 1 semestr shuni harakat qilishsin ishlashga. 2-semestrda shu talabalarimizni shu kompaniyani o'ziga yuboraylik. Ya'ni qo'lida primer решение bor. Teoriyada qilib ko'rgan, praktikada ham, lekin borib o'shani o'rnatib, shu kompaniyani o'zida agar ishga tushirib yuboradigan bo'lsa, mana sizga 3 tomonlama yutyapti. Bola birinchidan potensialni o'zini ish joyini topyapti. Ikkinchidan diplom ishini bizda hozir ko'p universitetlarda shu muammo o'ylab yuradi. Nimani yozsam ekan, osmondan o'ylab topadi nimadir. Undan ko'ra O'zbekistondagi aniq bitta muammoni hal qilsin-da, shu diplomni robotasi bo'lsin. Uchinchisi, universitet ham misol uchun ko'p kompaniyalar bilan hamkorlik yo'lga qo'yadi. To'g'risi, hamma tomonlama win-win aytganingizdek. Вот, endi bu savolga keladigan bo'lsak, IT o'qituvchilar sifatida, men o'zim misolimda aytay, ya'ni mana bitta o'qituvchi sifatida, men o'zim masalan 9 yillik IT bo'yicha o'qitim bordim, ya'ni kompaniyalar dasturchi bo'lib ishlaganman. Hozirgacha ishlab kelaman. Misol uchun amerikanskiy kompaniyada yoki o'zimizning kompaniyalarda ishladim, startaplar bo'yicha ishladik, bir nechta startaplarimiz bor. Ya'ni boshqa o'qituvchilar ham men sizga aytishim mumkin, masalan, veb-sayt development aytganingizdek, mana back-end, front-end, boshqalar, mobile application development, hamma o'qituvchilarimiz qanaqadir proyekt qilgan yoki ishlagan shu proyektda va realni praktika bo'yicha o'qiti bor. Shunga yaqin, nima deydi, o'qituvchilarimizni tanlab olganmiz. Va bu yog'iga ham xuddi shu yo'ldan, nima deydi, qattiqroq tanlashimiz mumkin, lekin orqaga yo'l yo'q. Ajoyib. Mana foundationga bir xil kirib, keyin 2-kursdan fakultet tanlaydimi? Bolam ba'zida o'zi aniq emas, universitet yangi, biznes tanlaymi, IT-ni ham tanlaydimi, hali SC-ni tanlaymi, deb hali bilmayman-ku deydi. Hozir shunchalik boyiga fokusi IELTS deydi, fokusi SAT deydi, ingliz tili, matematika deydi. Lekin bir yil kirganiga, hali stadionga tushib olgandan keyin ki aniq bo'ladi, yevratar, yonapadashi, zashidniylikda ochilishi. Shunga buni ham bir ota-onalar uchun, yoshlarimiz uchun tavsiyalar berib ketsanglar, men to'g'ri bo'ladi. Foundation keyin ixtisoslashuvmi yo boshidan o'sha aniq fakultetga kirishadimi o'qish kerak? Yo'q, biz bu yildan yangi yo'nalish qildik. Yangi yo'nalish qanaqaki, agar IELTS pas bo'lsa yoki ingliz tilisi bo'lmasa, birinchi foundationga tushadi, keyin 3 yil o'qiydi. Lekin ichida shunaqa bolalar kelyaptiki, unga foundation to'g'risi kerak emas. Daje. Yo'q. ACCS'dan 3 ta paperdan o'tib kelgan yoki IT yo'nalishda umuman uje najot ta'lim yoki qaysi o'quv markazida o'qib kelgan. Nega ulaga foundation berishimiz kerak? Faqat universitet bo'lganimiz uchunmi? Yo'q dedi u. Hozir litsenziyani 3 yilligiga o'zgartirish. Yo'q, bu bolalar 2 yilga o'tsin-da, bitirib chiqib ketsin. Maqamimiz bizni 4 yil ushab. Bizning maqsadimiz ushash emas u. Maqsadimiz bola o'qisin, chiqsin. 7 IELTS bor. U bemalol ACCA'ni birinchi kursidan o'qolaydi. Unga ingliz tilisi muammo emas. Yo'kida 2-3 ta paperdan o'tib kelgan. Nega unga foundation o'qitishimiz kerak? Chunki bolalar bor ichida. Bizda bo'ldi shu holat. Salohiyat. Mutlaqo siz berayotgan narsani men o'qib bo'lganman dedi. Nima qilaman u bola? Zerikib o'tiradi-da mana. Yo'q, rostdan shunaqa bo'ldi. Bizda bo'ldi. Yo'q, u bola birinchi, ikkinchi kursga o'tish kerak. Uni ushlash kerak emas. Lekin qiynalayotgan bolalar bor. Aka, shuni hozirgi berayotganingiz ham 40% men qiynalmayman, zo'r o'qiyapman. U bolalar bo'ldi, o'qi 4 yillik, muammo yo'q. Sanga mana buni o'qishing kerak, buni o'qishing kerak, buni o'qishing kerak. Lekin bolalarning ichida o'qib kelganlar bor. Keyin men savol berdim, yo'q. Men endi tadbirkormiz-da biz. Yo'q dedim. Bizning maqsad u bo'lmasa, buni maqsad zo'r bolalarni tezroq chiqarish. O'shandan keyin rezultat ko'rasiz. O'tqiz Даже кеватдими бизда трансфер ҳам бор, бошқа университетдан ўтди. Лекин бу ростдан, сизда ростдан шу бормими? Ҳам бор. Бўлди, ўт. Биринчи курсни ана қилишин шарт эмас, топширдингми эси сен нечта пеперни ўтгансан? Ярмани ўтгансан, 3-чи курсга ўт. Нега? Чунки ўшнака бериливатди де. Сизда халқаро ЭСС сертификат, сизда дипломингиздан зорми? Ану анака яратиш шарт эмас-да, ану Rocket Science дейди-ку, ингилиз тилида. Унака бўлиш шарт эмас.
Fakat maksat, uşağın için lisansı gibi biz birinci bölümler, birincilerden bunu topşurdu. Biz dedik zor bölümü üç yılda bitirsin. Kay. Cevabıraki kengi sorularla götürmüş. Kol bölümler ustaz. Şarafıddin Sotvaldiyev. Hakemi sor yollaptılar. CIU'ga grant yutuş için nemelerden tayyorlanışımız gerek. Yaptılar. İkincisi yani şunca bağlı soru. Muhlara İbrahimova. Savol CIC'den 100% grant yutuş şartı kanda yaptılar. O, bunu mektepki urgu verdiler değil mi? Hazır. Eğer mektepte yapabildiğim olsa, mektepimizde hala etkilerimde birinci sınıfta, on birinci sınıf geçe yönelmiş kaldım. Kekin bize iki gibi oldu bunu. İki gibi oldu yanımızda da kanaka oldu. Ben uzunlu tarzantımdan oldum. Ben uzunlu tarzantımı kalka veriyorum. Birinci sınıftan beşinci sınıf geçe Rus tülü Özbek tili bilenin yani Ruski yönelişte okutamadım demeyin. Birden beş keçe bana farzlandım hem Rus tili hem Özbek tili yakışmasın dedim. İlçi de İngiliz tili koyuladı. İngiliz tili sınıf organsın. Beşinci sınıftan on birinci sınıf keçe İngiliz tili de okusun. Okudu. Bana maşını ben uzun hala olmadım. Lakin İngiliz tili de okuvatken de bu tahminen sekizinci sınıftan gene. GCC hazır bile uzlarına yapar verenler. Kegin bolle tallaş koku bolandı. Ula kakka bolandı. Bakın bize yıkırar üniversitemizde. Belki o kub akseriyatı Angela'ya bolamandıydı. Amerika'ya bolamandıydı. Yok ki başka kakka bolamandıydı. Bu üçlü yönelişi bize koyamızı. Amerika'ya boladigenle AP'ni okusun. Angela'ya boladigenle GCC'sini okusun. Birinci kurs foundation tükatı ikinci kurs koyduğunu A-level okusun. Şu cah kulağım kıtıklavatı, bolamın Angliliğe hem Amerika'ya hem Amerika'ya hem gitti. Ben şu bunu hem Allah'a da bırakışım gereği yok. Ali özüm günü bakışım gereği deyken de bu temel hem kodlu temel. Çünkü hakikaten kodlu temel. İki gün ben de hazır Amerika'ya kop değil. Çünkü Amerika kop grant oldu. Ben ettim ki bana bir yıl okuttu. 67'de talebi bitirdi bize de 11. sınıf. Bu yıl 11. sınıf alışını yaptığımız yok. Baba Allah'a çıkıyor. Özümende şu soru var. 13. sınıfke ne işte kuvvetiz var? 11 sınıf ki üniversitede, kaç fakültede ki işte ben kötüz var diye sorulur. 11 sınıf ki bitti halat alalımız. Eğer siz IELTS bu sorulalımız, IELTS bu mesela 11 yok. IELTS bu mesela 11 kimin? 9 mı yok? 11 o zaslı. Ha, o zaman 11 idi. Lakin hazır burada 11 geçeceğimiz var. Lakin demeyin. Burada 11 sınıf da 11 sınıf geçeceğim var mı? Ha, etmiyiz mi? Ben boyadan bir fakat 9 önce 11 sınıf. Yok. 11 sınıf geçeceğim. Boyadan bir ne var mı ne? Şimdi ben hazı eti okuyanım bize bana birden 11 geçe bu ise birden 5 geçe Rusça Uzbekçe kılın diye. Ama şimdi bu ise Kaiser Magdata videoyla birden 5 geçe Boris Kere diyor Rus'tan mı? 6'dan yok. 6'dan 11 geçe İngiliz tılla bu ise de İbolla da tanlaş koku bu ise. Hullas, bolam az günedeki bahçe açsaydı bahçeden kırıp Cambridge'de üniversitede Cambridge'de tüketip. Çıldım, baktı ki çişlerde çok iyiydi. Çünkü ben oynadım ki, yo, borlarımız adam yok değil, ben topuzdan yoğun uyguramam bunu. Hazır şunda otona sıfatı, törinci sıfatı, beşinci sıfatı, altıncı sıfatı, yettinci sıfatı, sekiz, dokuzda okutken borlarım basıyam, kemirişki bir borsam borlarken de. Hazırlar, maktep temasını öz aslında Allah'ta temayken, çünkü benim oğlum törinci sıfatı bitirdi, beş götü. Kanı, sen beni şantır muhabbetine degen de bunların programması uzadan hop gelip Cambridge College'ye, Cambridge Üniversitesi'ye ve Cambridge'den ki Angliliğe yok ki Amerika'ya yok aradığım olsa demek lan o şiddetlendeki adaptatı degen soru gelip cevap topulu attı. Hazır ki, ben şuna kakalanan sizi oğluyuz ben de okuyayım. Oh, kızıktırmaya yapayım diye. Daha az yine kötü siz koyduğun ama azılar 345 de like yaptı, yani az günü like basılıp da kitap sağlığa hayatıya varamız. Kotalan eting, savollar ko'pi, mana shuni so'ramasam bo'lmaydi. Qaysi sinfda, qaysi maktabda nechtadan ko'p joy yo'q? Xohlasam ham ertaga Umidjon aka, iltimos endisam ki, men sizni xijolatga qo'ymayman. Xo'p. Ibn Sino'da joylashganda 1000 ta talaba olamiz. Maktabda, lekin har bir sinfda o'zining ograniching bor. O'shatda 11 sinf bo'lmagan taqdirda, demak 10 sinfgacha har bitta sinfga 100 tadan kvota berilgan. Bitti sınıf degen de 4'te... Birinci sınıf ki... Ya birinci sınıflardan 4'te sınıf ya 5'te sınıf ha? Bitti sınıf konu, ders konu da 24'te. 24'te. 24'te olsa 5'te sınıf boladı ya 4'te sınıf boladı. 4'te sınıf boladı. Lekin
Bize de hazır birden beş keçe bulgarlarının kuotasını kurtarmakçımız. O da aslı, lakin hazır şimdi halk bilişi için. O da aslı, dörtte sınıftan koyduğumuzu. Çünkü iki zidaniye var. Bir zidaniyemizi secondary deydi. Yani 6'dan 11 geç işliydi. Bir zidaniyemizi birden beş keçe işliydi. Uşan için bir zidaniyemizde de 600 talebe sığadı ozu. İkinci zidaniyemizde de 600 talebe sığadı. Bir vaxt ozudu. Ozu 1200 sığadı. No, mint edip anaka kuo takıyamızı. Lekin talepleri koyulgen. Şimdi 11 sınıfki omuyaptıkanımızda bir sebebi 11 sınıfta ulguramaya kaldı. Yani 67'de bola bitirdi. 11 sınıfı. Büyül başladık. 11 aldı. 67'den 29'tası ulgurdu. Halkara Üniversitesi'ndeki grant yutuşuydu. Bu 29'da. Ha, çünkü 29'da talabada 7.599.000 yutgan bo'lsa, bu yıl 22 milyonga chiqmoqchimiz. Biz grantlar soni dollarda gapiriladi. Bitta talabani o'zi eng katta talabamiz 1.126.000 dollarlik grant yutgan. Ya'ni u grantlar qanaqa desangiz, bittasi 300 ming bergan, bittasi 100 ming bergan, bittasi 150 ming bergan. O'shalarning yig'indisini aytaman. Lekin bu yil ko'paytirmoqchimiz. Keyin savol tug'ildiki, yo'q, ulgurmadi-ku, to'g'risini aytlaring, ulgurmadi-ku. Bolalar SAT topshirishga ulgurmadi, joy yetmadi, Qozog'istonga chiqa olmadi, joy yetmadi. Hattoki mana bitta talabam bor, bizani maktabimizda o'qigan. Mani ijtimoiy tarmoqimga yuborishdi, Ilyos oti. Bu bola ham hozir 1 yillik anaqa o'tdi, nega? Chunki SAT ga ulgura olmay qoldi. Lekin vashcha cho'tki o'qigan bola. Endi ulgurolmay qoldi degani to'g'ri gap yer oladi. Masalan, kecha ko'rsatuvga olib chiqdi-da, bolalarni yutgan bolalarni olib chiqdi. 10 sınıf var, 2 11 vardı. 2 11 uje Amerika vizalı ama oldu. Uje ketyapti. 740.000 dolarlar grant yutgan. De, sen to'g'risini ayt. Mana bolaga havosing ketyapti 10 sınıfga. Soha dedi. Lekin sen chunki u bizga qilgan ishi erish bo'ldi. Ya'ni 10 sınıfda uje qilib oldi. Faqat 11 sınıfda portfelga ishlaydi. Xuddi shunaqa. 11 sınıfda portfel yig'adi. Ha, demak, men bu yerda velosiped ixtiro qilmas ekanman. Shu universitetda borsa o'zi qozonga yaqin bo'lsa, xolasi yetadi. Bir-biriga qiziqib, 8-chi, 9-chi, 10-sinfdan o'shib biladi-da. Har kim bitib-bitadan kontakt bo'lsa, yo'q, adam uni 11-ga cho'zilmaydi. 9-dan boshlayman, 10-dan boshlayman, 11-dan boshlayman. Men uni og'ayni, men bu yerda ambitsiyasi bor. Bu og'ayni bu yerda ambitsiyasi bor degan tema juda katta ekan. Sizlar hozir Andrashga aytsa, iminni o'sha maktabda Pearson'ni A-level bilan GCSE'ye yok kırgamız. Hazır bu yıldan kalındı. Aldın yıl yok idi. Bu yıldan o şey Pearson'ni Üniversitede narxını ettiyiz. Mektep yan narxını bilişten aldı. Cevahir yanı bir kitap kalıbını ilan kısın. Çünkü 350'den ötkendi ki Abdülaziz'deken Pearson'ni ve mektep narxlarını ilan kısak. Abdülaziz Ege'ye kitabı beremiz. Çünkü birinci gözüm şu Abdülaziz zamanımız. Kahramanları maşallah deyip yazgene kelle. Bu kitap Abdülaziz Ege'ye takdim kılınadı. Allah Allah'a çok cahan. Özlerge yazasız. Okay, Abdülaziz Ege'ye Infactor 55 account'ye Telegram orkali müracaat kılış. Bu kitabını alıp geçişiz mümkün olay. Şimdi bana mektep binahları ve şu Pearson'daki dasturları bağlı çok. Mektepte yani kudu şuna kıyamızı. Azı mektepte bir aylık narxı 3.400.000 de belan kılınca. 3.400.000 kıl. Lekin bu da kudu şuna kıyamızı strateji kıyamızı. Eğer de bir yıllık net olası, bir yıllık diken de 9 ay. Çünkü ayın hem etmesi doğru kendiydi. Dolayısıyla 9 ayge tolası 3.000.000'dan tolaydı. Yani 27 milyon to'laydi, ishim bilan yopiladi. Agar oyma-oy to'lasa 3.400.000 bo'ladi. Buni ham o'sha 400.000ini anaqaga berib olamiz. Chunki men endi moliyachi bo'lganim uchun, ta noto'g'ri tushunmaysizlar, men hech degan narsalar bor. U narsalarga qilib bemalol u sifrani bog'la olaman bir-biriga. O'shaning uchun shu strategiyani qo'lladik. Ya'ni 9 oyga sразу to'lasa 3 milliondan to'laydi, oyma-oy to'lasa 3.400.000dan to'laydi. O'tda ham xuddi shunaqa grantlarimiz bor. 10% talaba tekin o'qiydi. Va faqat sharti matematika bilan ingliz tilidan ichki imtihon bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'sha Telegramda CIC School deb yozsanglar, qo'shilib olasizlar. O'sha Abrazes misollar keladigan grantli yutishlarni qanaqasini ko'rsa bo'ladi, qachon bo'ladi? Bizada veb saytlarimizda hammasi e'lon qilinadi. Shunda maktab hozir Beruniy tarafdan, Beruniy. 3 ta maktab bor. Yana bir marta eslatib o'tinglar, boshda universitetlar maktabga chalg'imgan odamlar faqat maktab haqida javobini olish uchun. Ha, maktabimiz Ibn Sino'da, Beltepada eng kattasi 1000 talaba sig'adigan. Ikkinchisi Navoiy ko'chada, o'sha Tashkent City'ning bu yo'l tarafida.
ve üçüncüsü Samarqand şahrida. Yani to'rtinchisi var, bu yil ulgurmadi, u keyingi yil ochiladi. Hammasida narx bir xil. Hammasida narx. Qattiq qulay bo'lsa, shu yerda tanlaydi, bu yerda joy bo'lmasa, u yoqqa bo'lsa ham borib o'qiydi. Ajoyib maktablar hammasi o'sha remonti bitgan, ishga tushgan, qabul demo deyli boshlandimi yo'qmi, qachondan borib ota-onalar ko'rishi mumkin? Qabullar boshlandi. Hozir reklama qismida borganda bemalol ko'rish olaydi. Qabul o'sha Alisher Navoiy ko'chasidagi markazimizda bo'ldi. Nega? Chunki Ibn Sino'da borib ko'rishligi mumkin. U yerda mebellarni Turkiyadan zakaz qilganmiz, uje kelib bo'lgan. Oxirgi bitish arafasida, ya'ni hozir yo'llariga anaqalarni qo'yishyapti va parta-parta hammasi kelib bo'ldi. Xudo xolisi 15-avgustda zazdaynamiz tayyor bo'ladi. Ya'ni Ibn Sino qismi. Samarqand qismi ham xuddi shunaqa 15-avgustda zazdaynamiz tayyor bo'ladi va uni ham o'sha lokatsiyada bemalol borib ko'rishlari mumkin. Ajoyib javohir, keyingi savolga o'qishingizdan oldin mana shu CIS yoki CIU universiteti uchun jalinga salohiyat ko'rishingiz uchun bizdan bir tamam, mehr muhabbati, haqqi hurmati, imkoniyatlarni ko'rsatinglar, joylarni ko'rsatinglar, lokatsiyalarni ko'rsatinglar. Chunki hozir video market ta'lim degan video market loyihamizda, salohiyat loyihamizda bu narsalarni biz komplementari yana efirga qo'yamiz yangi kanallarimizda va bemalol odamlar pul to'lab keladigan tadbirlarni yoki efirlarni bepulga shu hammasini yoritish imkoniyatlari bo'ladi. Biz endi Umjon akamni yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Bizlarni farzandlarga ko'p mehr berganlar-da. Hali yuzlardan o'tamadim dedi. O'shancha Xudo xolisi keyingi savollarga o'taveramiz. Xo'p bo'ladi ustoz, ana Shahzod Abdufattohov akamiz savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. CIU'ga kirishda faqat IELTS va SAT hisobga olinadimi yoki shaxsiy yutuqlarga ham qaraladimi? Masalan, olimpiada debdilar. Albatta, shaxsiy yutuqlarga ham qaraladi. Bir narsani tushunishingizni xohlardim, bizlarni kuzatuvchilar. Bizda 10% odam tekin o'qiydi deyildi, ya'ni 100% grant beriladi. Lekin bizda shunaqa qilinganki, agarda IELTS bo'lmasa yoki SAT bo'lsa yoki boshqasi bo'lmasa yoki shaxsiy yutuqlarda olimpiadalarda yutgan bo'lsangiz ham 40-50%, 60%gacha grant yuta olasiz. Agarda mobodo 100% yuta olmay qolgan taqdirlarda. Nega? Haligi aytganimdek, bizaga aqlli bolalar ko'proq kerak. Aqlli bolalargina universitetda darajasini keyingi darajaga, keyingi o'rningga olib chiqadi. O'shaning uchun qo'rqmasdan topshiringlar, topshirishingizni rosa ham xohlayman va albatta sizni olimpiadaga qatnashgan yutug'ingiz hisobga olinadi. Chunki IELTS bilan SAT sizni qanchalik darajadagi bilimingizni aniqlamaydi, olimpiadalar esa aniqlaydi. O'shaning uchun bemalol qo'rqmasdan topshirishlarni xohlar edim. Zo'r, Umjon aka, haqiqatda savol juda ko'p, to'g'risini chalib ketdim-da, bu live chatda ham, bu yoqda ham. O'shaning uchun mana ko'proq Shohjahon saralagan savollarga hozir e'tibor qaratib turamiz. Latif va Nazira opamiz savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. CIC'dagi talabalarning asosiysini o'g'il bolalar tashkil qilar ekan. Fakultetlardagi sohalarda qiz bolalarning imkoniyati qanchalik darajani tashkil qiladi debdilar. Qiz bolalar soni. Haqiqatda bolalarimiz ko'p, 70-30 deyman, ya'ni 70% bola, 30% qizlar. O'zi aslida to'g'risini aytaman, ELT, ya'ni ingliz tili fakultetimizda o'zi ko'p qizlar uchun ochilgan, chunki inazga ham asosan qizlar topshiradi. Nega? Chunki gender teng anaqaligini universitetda ko'plashimiz kerak. Ya'ni men har doim ijtimoiy tarmoqlarda aytganman, qizlarni o'qitibsan, ummatga yaxshi qilibsan deydi. O'shaning uchun asosiy maqsadimiz qizlarni ham ko'paytirish va ularga ham ilm sohasida, chunki HR o'qishadi, HR ham qizlar zo'r tushadi, qizlarni yo'nalishi, psixologiya qizlarni zo'r yo'nalishi, ingliz tili, ularni o'sha ELT degan fakultetda e'lon qilganmiz. Qo'rqmasdan aytaman, hozirgi paytda teskarisi, ya'ni ELT fakultetiga topshirayotganlarning 70% qizlar, 30% bo'ldi. Demak, men xotirjam bo'lar ekanman, qizlarim uchun ham o'ziga xos xotirjam atrofidagi muhiti bor fakultetlar yaxshi bo'ladi. Xo'p, Muhammad Umarjon Tursunaliyev akamiz bo'yi ham savol yo'llabdi. Navbatdagi savollari CIU dan chet elning qaysi universitetlariga transfer qilsa bo'ladi? Bo'ladimi? Amerikaning Arizona universitetida 2-chi kursdan o'qisa bo'ladimi debdi. Haqiqatda bitta holat bo'ldi. Bizda iltimos qilgan edim, men yoshlardan universitetda topshirayotganda, men oldin aytganman, Pearson'da o'qitilganda, Pearson'da o'qigan talabalar dunyodagi 300 universitetga transfer qila oladi degan. Haqiqatda bemalol xohlasalar, faqat sizlar bilmaganingiz uchun noto'g'ri yo'nalishni qo'yishgan. Ya'niki,
bir iki üniversitede atkaz bastı. Kim bize izi şart kıldı, neye atkaz bastı diyen payıttı. Transkripti notoru vergen. Yok, bolla, transkripti bir ortaya payıttı. Cihanı standartı var. Yani, this evaluation, yani transferlarni to'g'ri baholash degan sistema orqali o'tadi. Biz Toshkent Moliya institutida o'qigan paytimda ham o'sha Vestdan foydalanib, transkriptlarni to'g'rilab, keyin universitetga topshirganmiz. O'shandagina qabul qiladi. Bu narsalarni noto'g'ri topshirib qo'yganligi uchun voy qabul qilmas ekan degan anaqa chiqib ketdi. Oy baraka topdi. Keyin biz o'sha bolani boshqatdan tayinladi, topshirdi, o'tdi. Ya'ni hozir Arizona State'da talabini ko'rib chiqish kerak. I talabiga bo'ysinsa, bemalol transfer qilasiz. Talabi deganda qaysi ma'noda? Bizda 8 ta fan o'tildi birinchi yili yoki ikkinchi yili 6 ta fan o'tildi. O'tdi agar mabodo 12 ta fan bo'lib qolsa, sizni o'qigan fanlaringizni transfer qiladi-da, yetmagan faningizni o'qiysiz. Qat'iy topshirishingizdan qat'iy nazar, yetmagan fakultetda o'qiladi. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Mana u West bo'lsa yoki Singapurski bo'lsa, boshqa bo'lsa, u narsalar rol o'ynab qoladi. Nega? Chunki Cambridge International University'de Pearson bo'ldimi? Bu Angliyaniki. Angliyada foundation o'qiladi. Amerikada birinchi yil o'qiladi. O'shaning uchun siz transkriptni topshirayotganda foundation deb topshirishingiz xato. Amerikaga birinchi yilda topshirish kerak. O'sha narsalarni bilmaganligi uchun ko'plar adashib qoladi. O'shaning uchun iltimos qilamiz. Yaxshiyam hozirgi yangi fakultetimizda 4-chi etajda EduAction degan firmamiz bor, ya'ni chet el bilan shug'ullanadigan. O'sha orqali borsanglar, bilasizlar, Cambridge xalqaro universitetida o'qigan bolalarga tekin xizmat qilishadi. O'shaning uchun ana iltimos, anaqa servis berilyaptimi, undan foydalanish. O'zingizlar topshirib qo'yasizlarmi, keyin xato qilib qo'yib, bizni ayblamanglar. Chunki Amerika biz Pearson o'qitamiz, Angliyada esa uni bular foundation deb qaraydi. Foundation degani ularni birinchi yilga o'tadi degani emas. O'shaning uchun birinchi yil deb yozib turib, o'sha fanlaringizni yozsangiz, 8 ta masalan, Amerikada 24 ta kredit avr o'qishingiz kerak, bizda 19 ta bo'lib qolishi mumkin. Yoki boshqa fakultetga topshiradi. O'zi biznesni o'qiyotdi, IT-ga topshiradi. Bari doktor, hamma biznesni o'qiyotgan narsangizni IT-ga olmaydi. Biznesni biznesga oladi, IT-ligini IT-ga oladi. O'shaning uchun xatolik qilmasdan turib qilinglar. Ya'ni hozir menimcha bu inson bu ma'lumotni bilib javob berishdi. O'shaning uchun men sizlarga to'g'ri ma'lumot beraman. Cambridge'da o'qiyotgan birinchi EduActionga kelsanglar, transferga o'zlarga yordam berishadi. Keyingi savollarga o'tishdan oldin eslataman, ko'rsatuvimiz bugun tugashiga yaqin 500 ta like bo'lsa, bitta IELTS bepul topshirish imkoniga ega bo'lgan 2000 lik grant yoki voucher kompliment sohibini e'lon qilamiz. O'shaning uchun mana 400 ga yaqinlashdi. Faol bo'linglar, ko'rsatuv ko'proq foydalansa qilinglar, like'lar sonini ko'paytiringlar va bitta kimdir peshanasi yarqiragan inson IELTS topshirish imkoniyatiga ega. Katta ustoz, shuni eslatmoqchi edim. Hali Umidjon akam men faktordagi bitta treylerlarda bos gazin degan video bilan boshlanadi. O'shaning uchun gazini bosinglar. Xudo xolasa 100 ta like'dan keyin o'sha IELTS mana komplimentni bir kimgadir topshiramiz. O'shaning uchun faol bo'linglar. Navbatdagi savol Abdusohif Abdulazizov akamiz savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum Umidjon aka, Infactor a'zolari shu universitetdan PDP va najot ta'lim o'quv markazlaridan nimasidan farq qiladi? IT da shu markazlardan ustun taraflarini aytsangiz deb. Xo'p, ruxsat bersangiz men javob bersam savolga. O'quv markazlarini men bu yerda kritikalash qilishdan uzoqdaman. Boshdan yetib ketay. O'quv markaz bilan universitetda o'qitish bu ikki xilroq narsa. Shu narsani men ozgina aytib ketsam, bu talabalardan ham ko'p savol bo'ladi-da, boshida ayniqsa birinchi kursda. Nima biz universitetda o'qishimiz kerak, hop kirdik. Nima masalan, o'quv markazida o'qib qo'yganimizda nimadir proyekt qilishimiz mumkin edi-yu. Ko'p narsa o'rganganimiz deyshadi. IT sohasida har xil proyektlar bo'ladi. Agar bola misol uchun kichkina proyekt yoki eng uzoq bilan o'rtacha proyekt bilan именно bitta направлениеda ishlash niyati bo'lsa, o'quv markazi balki yaxshidir. Chunki o'quv markazi nima qiladi? Masalan, backendni o'rgatadi, backend bo'yicha bitta proyekt olib, shuni oxirigacha o'rgatadi. Shu sohaga yaqin bemalol ishlash mumkin. Hech qanaqa savol yo'q. Endi universitetda oladigan bo'lsak, biz ham o'qiganmiz. Universitet har xil, mana programmirovaniyani olsak, dasturlash har xil yo'nalishini ozgina-ozginadan o'rgatib ketadi. Endi qarasha yoki puloqa degan savol turibdi. Endi mana masalan talabamiz ertaga katta kompaniyaga ishga kirdi deylik. Google yoki Facebook yoki Apple boshqa proyektlar o'tda katta bo'ladi. Oddiy sizga misol aytay. Misol uchun bitta proyekt qilinyaptiki, avtorizatsiya deymiz. Mobilni priloženiyadan ham bo'lsin deyapti, veb priloženiyadan ham bo'lsin deyapti.
yoki boshqa platformadan ham ulanish mumkin bo'lsa, itaklar itaklar. Bu holatda bizni biladigan oddiy login parolni yuborsa, shuna kirib ketadigan tizim ishlamaydi. Mumkin emas, bunaqa texnologiya yo'q. Bunaqa paytda uje yangi texnologiyalar ishga tushadi. LDAP yoki shunga o'xshagan. Uchibni sentrdan hali ko'rmadim, o'quv markazidan bunaqa narsa o'rgatadigan. Universitet talaba o'sha paytda aytishi mumkin, menga kerakmi bu narsa deb, lekin shu narsani o'rgatadi. Ertaga katta kompaniyaga kirib, katta loyihada agar, balki o'zi ishlar, balki yurg'izar, o'sha paytda bu narsani eslaydi o'sha talaba keyin. Bo'xtilar mana shu narsani o'rgatgan edi. Mani 100% bilmasa ham, hatto miyasida qoladi shu narsa. Shu narsa bor edi, to'xta, yana bitta o'qib ko'ray, shu narsani ishlatsam xalqsam bo'lardi deb. Yo'ki, men o'zimni misolimda aytib ketay. Kripto, misol uchun, cyber security bo'yicha mening amerikanskiy ishxonamda bitta zadacha tushdiki, bitta loyihada litsenziyasini yengillashim kerak edi. Ya'ni litsenziyamga yengitdan mavzuni yozib chiqishim kerak edi. Hammasini yozdim, ishlayapti, mavzuni test qilganimda yaxshi ishladi. Lekin klientga chiqarganimizda jal bilib tushishni boshladi, sekin ishlayapti. Xo'p, muammo nima deydi? Hal qilish kerak. Texnikski hech qanaqa muammo nima deydi? Kamchilik bo'lmagan. Kamchilik bo'lganku, endi aytmoqchi bo'lgan xatolik bo'lmagan. Muammo shunda bo'lganki, men noto'g'ri texnologiyani ishlatib qo'yganman. Men bitta o'zimda tekshirganimda to'g'ri ishlagan, a ko'pchilik uchun tekshirilganda unda uje boshqacharoq kesti ishlagan. Endi men o'sha joyda hal qilishim kerak edi, o'sha texnologiyani topib universitetda bizga ham o'qitishdiki, shu texnologiyaning kamchiligini esladim men. Boshqa texnologiya to'g'ri keladi. Mashina ishlatsam, demak, hal bo'lar ekan deb ishlatdim, hal bo'lib ketdi. Critical thinking ish berdi. Ha. Uch o'quv markazlarida mana shunga ko'proq o'qib berilmaydi, universitetda beriladi. Shuni shunaqa qilib javob bergan bo'lardi. Xayr. Javohir, keyingi savollarni yana ko'rsatib qo'yasizmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p, Toyirov Hojimurod akaga savol beraman. Toyirov Hojimurod aka, mana shu kitob aynan siz uchun anaqa Shohjahon yonlar yozsangiz bo'ladi. Balki o'zingiz ham Telegram account orqali murojaat qilib ketishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savolga 450 ta like siz uchun Hojimurod aka. Xo'p, navbatdagi savol Nigora Shodiyeva savol keltirdilar. Savol, Umidjon aka, suhbatlaringizdan birida millatning olimlarini olimi ayollar yetishtiradi degandingiz. Hozir matematika va IELTS'ga tayyorgarlik ko'ryapman. Bu maqsadni qanday qilib yo'qotib qo'ymay deb savol yo'llabdilar. Javob bersiz. Haqiqatda ayollarni o'qitish u farzandlarga katta kuch beradi-da. Sababi erkak kishi har doim ko'chada bo'ladi. Ba'zi ayol kishi farzandli bo'lganda, xolismi, xolamismi, birinchi 2 yilni ona farzandi bilan o'tkazadi. Ba'zi nima qilgan taqdirda ham. Eng qizig'i hattoki ayol kishi ishlayotgan bo'lsa ham va uyga bog'liroq keladi, chunki uni choyxonasi bo'lmaydi. Hali farzand. Va farzandiga qaysidir darsini tayinlashiga yordam beradi. Rostdan. Ishoning, men o'zimni farzandlarimga e'tibor bersam ham, men sizga 100% aytaman. Mana ayolim niqtalab turadi. Voy adasi, men bolangizim ham naqasi bu. Muammosi bor, men buniki, men buni matematika, men buniki. Abzal erkak kishi nima qiladi? Mana shu pulni beraman hal qildi. Ha, shunaqa. To'g'risi. Delegirat qiladi. O'zimizda ham shunaqa. To'g'risi. O'shaning uchun hozirgi qizimizdan xursand bo'ldim. Hech qachon yo'qotmay til bilganini aytadiku, maqolni yashab kelyapti, yashaydi bundan keyin. Til bilganga 1000 tanga, ish bilganga 1 tanga. To'g'ri, til bilishingiz ingliz tili endi. Gap bilganga deyshadi, endi gap bilish til bilish bilan bir xil. O'shaning uchun til bilishingiz sizni yuqori darajaga olib chiqadi, chunki farzandingizga o'sha tilni o'rgatishga yoki tekshirishda uy vazifasini qarashda yordam beradi. A matematika, ishoning, nomerading. Biz maktabimiz tepasiga yozib qo'yamiz. Matematika hamma fanlarni kalitidadir. O'shaning uchun agar shu ikkita yo'qolib qolmaysiz, shu zo'r ketasiz. Matematika bilan ingliz tilini ushlasangiz, birinchidan YouTube'da ingliz tilida hamma narsaga do'stingiz bor, bolangizga o'sha narsani ko'rsatishga. A matematikani bilsangiz, endi uje bomba bo'ladi. Gazanimiz. Rahmat kattakon, Go'zal Rajabova, hamma savollarni adashmasam Shohjahon. Xo'p, ingliz tilini menimcha CIC'ga ingliz tilini bilmasdan ham topshirsak bo'ladimi? Chunki o'zbek gruppasi ham ochiladi degan gap bor edi debdilar. Xo'p, bu yerda CIC deganda CIU'ni nazarda tutishgan deb o'ylayman, chunki CIC bu maktabimiz. CIU'da o'zbek tili ochildi, hozir milliy yo'nalish. Cambridge International University. Universitetimiz ochildi. Chunki milliy yo'nalish hozir aytdim, bemalol topshirsangiz bo'ladi. 1 yil sizga ya'ni
yo'l beriladi. Ya'ni xohlasangiz o'zbek fakultetiga oxirigacha bitirishingiz mumkin. Faqat o'zbek diplomini olasiz. Yoki de 1 yil o'qib turib, ingliz tili fakultetiga transfer qilishingiz mumkin. Bu sizda o'sha xalqaro diplom olish imkoniyatini yaratadi. O'shaning uchun tavsiyam vaziyatga qarab milliy fakultet, agar ingliz tilini o'rganmay qolgansiz yoki ma'lum bir sabablarga ko'ra qila olmay qolgan bo'lsangiz, sizga tavsiyam milliyga topshirib turib, yaxshilab. Nodira Shermatova 9-sinfni bitirgan bolalar Cambridge maktabiga qanday o'qishga kirsa bo'ladi debdilar. Hop, 9-sinfni bitirgan bolalar iltimos cambridge.uz emas, to'g'risi bu yerda college cambridge.uz ga topshirasizlar, ya'ni bu maktab bo'lganligi uchun shu yerda onlayn to'ldirasizlar va onlayn to'ldirganingizdan keyin sizni telefon qilib chaqirishadi. Agar o'zi 9-sinfga kirishda muammo yo'q, shunday kira olasiz. Lekin grant yutish uchun ichki imtihonga qatnashishingiz kerak. Chunki grantda, ya'ni ko'proq aqllilar oladi degan tarafdorimiz yo'q. Grantimiz 100%mi yo 30%, 50%, 70%, 100%, 10% degan variant bor. Yaxshi so'radingiz. Grantlar 30%, 50%, 60%, 80%, 100%lik grantlar beriladi. Shular haqida batafsil ma'lumot bering. Ya'ni 2000 ta talaba bo'lsa, 200 ta talaba salkam 100% ga o'qiydi. Lekin 200 tadan ko'p bo'lishi mumkin, chunki ichidagi talabalar 50%, 20%, 30% ikkalasi ham bo'ladi. Ha. Aha, kattakon, navbatdagi savol. Toirov Hojimurod, boyagina kitob yutib olgan ekamiz. Assalomu alaykum, Jon aka, Ishmuhammedov. Siyosiy uchun viloyatdan kelganlar uchun yotoqxonalar tashkillashtiriladimi yaqin orada debdilar. Bu eng katta dardimiz. Haqiqatda qani edi yotoqxonam bo'lganda, bebaho bo'lardi. Lekin hozir o'sha salkam bitta yotoqxona qurishga, eng yaxshi sifatli qurishga taxminan 500 ming dollardan 1 milliongacha pul kerak bo'ladi. Ko'chada arenda bilan kelishuv yo'qmi hamkorlik tarzida qilingan? Bor, ya'ni har bitta maktabimizning atrofida domlar va shunaqa joylashtirish ham, ya'ni biz oldingi yil 3 ta talabamizda salkam yarmi viloyatdan kelgan va viloyatdan kelgan shunaqa qilishdiki, 3 ta do'st birlashib oldi. Chochma qilib joy topdi. Chochma qilib 200 dollarda 700 dollardan bo'lib qoldi. Ya'ni balkim demoqchimanki, mana shu universitetni o'zi shu atrofda bir qanaqadir yig'ib yoshlarga tavsiya qiladigan o'zgaro hamkorlik, ularga tavsiyanoma beradi u egasiga. Ularga tavsiyanoma, sertifikat bir qanaqadir dopusligi yo'qmi? Men viloyatdan, men ota-onaman, xotirlamayman. Balkim bu o'zi tanlaydi. Lekin men bu yerda 20 ta tavsiya qilingan offerim bor. Ha, bizga qiluvdi, haqiqatda shunaqa to'g'risi maklerlar bor ekan o'zi. O'shalar bilan uchrashtirib qo'ydi. Qarasu bizda uyo tarafga bu qarab qolamizda, yo'ti muammolar bilan aralashib qolamiz. Yo'qdan ko'ra 10 ta makler bor, chiqinglar, mana shu atrofda bor. Hammasi so'rasanglar bo'ladi. Makler, maklerlar ishini qilsin, bizni ta'lim ishini qilib turibdi. Do'stlar, maklerlarga bularga chorraha vazifasini bajarasiz. Ular kerak bilinglarni berish imkoni bor. Shunaqa. Bu ham bitta qulaylikda. Chunki ota-ona sifatida borsam deb bolam qattan qidiradi degan savol ham masala. Juda zo'r. Keyingi savollarga o'tamiz, juda zo'r. 26 ta like bo'lgan ekan ustoz, 400-inchisini berdik-a. Demak, yana 25 ta like'dan so'ng Umidjon akamdan o'sha IELTS sertifikatini olamiz. Yo'q, yo'q, IELTS'kini 500 da olamiz, 450 da yana bitta kitobcha beramiz. Bitta kitob beramiz. Xo'p, Sunnat aka savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Savolim Umidjon Ishmuhammedovga, nega ta'limga oid loyihalarning ko'pi Cambridge deb atalgan debdilar? Zo'r, cambridge.uz veb-saytini men 2014-yil bron qilganmiz. Bundan salkam 8 yil avval. Nega? Chunki bizani IELTS'imizdan o'zi Cambridge, ya'ni partnyori asosan Cambridge'dan keladi, hamma aytadi. TQT ham Cambridge, CELT ham Cambridge, Cambridge English Assessment ham Cambridge. Cambridge bilan bog'liq ko'p narsamiz bor. Hattoki Cambridge kitoblari ham Cambridge Press ham bizani firma orqali o'tadi. Ya'ni O'zbekistonda eng ko'p litsenziyaga ega korxona o'zi bizamiz. O'shaning uchun Cambridge bilan bog'liqlik narsamiz ko'p. Cambridge bilan Cambridge'larni ham farqini ochib o'tinglar. Qaysi biri sizlarga tegishli, qaysi biri sizlarga tegishli emas. To'g'ri. Lekin o'zi asli, men endi ochib aytaman, Cambridge xalqaro universiteti o'zi asli niyatim mendan keyin Millat umidi universiteti bo'lishi, chunki shu patentlangan, shu olingan va Cambridge xalqaro maktabimiz ham Millat umidi maktabi qo'yilgan. Lekin hozir bu anaqaga da'vogarlik qilishga hali ancha bor deb bilaman. O'shaning uchun
Hozir Cambridge bilan ko'p ishlab o'tganligimiz tufayli Cambridge nomlangan. Bu atoqli nom, bu patentlanmaydi. Ya'ni hamma qilishi mumkin. O'shaning uchun O'zbekistonda ahamiyat bersangiz, 3 ta Cambridge bor. Cambridge International College va universitet bu bizaniki. Cambridge International School bu Rossiyadagi odam Murodbek Nazarovda ochganlari va Cambridge Learning Center, ya'ni Cambridge o'quv markazi bu Jahongir Po'latovniki. Ya'ni 3 ta Cambridge'dan ya'ni Cambridge xalqaro maktab kolleji bilan universitet bizaniki, Cambridge xalqaro maktabi, ya'ni school degani CIS degani bu Rossiyali korxona ochganini Murodbek bilan va uchinchisi Cambridge Learning Center bu Jahongir Po'latov o'quv markazi hisoblanadi. Ajoyib. Hech kim patent olmaganligi tufayli bu xalqaro shahar nomi bo'lganligi uchun hattoki Cambridge universiteti ham patentlangan. Cambridge lageri ham ochish mumkin ekanda. Shunaqa. Mabodo kelib qolsa azizlar Cambridge lageri meniki deydi. Pishloqli yomg'ir meniki deydi. Azizlar Cambridge lageri ochishyapti, lekin azizlar chochib qo'yaveringlar. Yozdim bolalarimni yuboraman desam. Azizlar shogirdlarim, mana shunday qiladigan odati bor. Endi bu degani qisqacha tirichilik time degani. Rozi bo'lasizlar. Savollar bo'lsa, savol 2 ta nuqta deb yozasizlar. Reklama tugaguncha 450 ta like bo'lsa bitta kitob beramiz. 5 ta like bo'lsa 2 millionlik grant bitta ayol uchun beramiz. O'shancha qisqacha reklama tanamizdan keyin suhbatimiz davom ettiramiz. Qadrli tomoshabinlar, biz yana efirga qaytdik. Savollarga yuzlanishimizdan oldin yana bir eslatmani aytib o'tamiz. Boya birinchi reklama paytida eslatib o'tishga imkoniyat bo'lmagandi. Xudo xolasa, Lazzaka Adhamovni tadbirkorlik nazariyasi mavzusida praktikum formatdagi tadbir reja qilib turibmiz. Xudo xolasa, uni ham hozir mana kabrlarda sanalarini eslatib ko'rsatib o'tishadi. Albatta, Lazzakami o'ziga yarasha katta auditoriyalari bor, o'ziga yarasha telegram muxlislari bor. Albatta, ushbu insonlar va bundan tashqari boshqa tadbirkorlarimiz ham shu tadbirga taklif qilamiz. Boshqa muxlislarimiz savollariga o'tishdan oldin menda ham savollarim ko'p. Nima bo'lsa bo'lar ertaga, bugun shu savolni bermasam bo'lmas deganda, maktablarimiz soat nechidan nechigacha? Haftani qaysi kunlari dars bo'ladi? Va universitetlarimiz nechidan nechigacha va haftani qaysi kunlari dars bo'ladi? Ota-ona sifatida men farzandlarim universitetda o'qiyotganlari bor, maktabda o'qiyotganlari bor va bu javob men uchun qadrli. Haqiqatan yaxshi savol bo'ldi. Maktabimizda, maktablarimizda 8.5'dan 5.5'geçe boladı. Lekin ota-onalar 6'da çıkkanligi sebepli yani tutuş imkoniyati var. Yani bemalol olib ketish mümkün 6.5'geçe. Üniversitelerimizde ise ertalab 9'dan 6'geçe kılınadı. Lekin xalqaro üniversitelerde ama ertalabdan keç-keçe ders bo'lmaydi. Çerizdeyin o'zi shkedullar. Yani dersle koyuladı. O da xalqaro üniversitelerde qanaqa bo'lsa. Lekin bitta zo'r narsa yaratdik, biz bu yildan boshlab kechki darslikni otdik. Hech qachon men vechernyi shkola bo'ldi. Nega? Sababi hammasi o'qimoqchi, lekin ular ishlaydi ham. Ya'ni sen SSC'ni o'qimoqchiman, menga kerak. Men kelajakda o'zimni anaqami ko'tarmoqchiman, menga moliya yo'nalishing kerak bo'ldi, lekin men
Fakat 5'ten keyin kela olmayman. Dedi. O'sha uchun 5'ten 9'gacha qildi. Ya'ni fakultetlarimiz 2ga bo'lindi. Yo kunduzgi fakultet bo'ldi va kechki fakultet bo'ldi. Kechki fakultet faqat 5'ten 9'gacha o'qiladi, lekin afsuski bu yerda hali aytilayotgan skidka yo'q va sal qimmatroq, ya'ni 30 millionlik o'qiladi. Ya'ni chunki o'qituvchilarga kechasi chaqirishimiz uchun ularga ko'proq pul to'lashimiz kerak, faqat noto'g'ri tushunmanglar. O'shaning uchun kechki universitetdagi kechki darslar 5'ten 9'gacha faqat 30 million narxda bo'ladi va moliya yo'nalishi, IT yo'nalishi, hamma yo'nalishlarimiz bor. Narxi qancha mehrni ayting, hammasini beraman dedim. Zo'r bo'lsa haqiqatan farzandlarimiz kechqurunga kunduzini qaytanga ichdan keyin borsin, malakasini oshirsin. Eng qizig'i kechqurunga talab ko'p. Talab ko'p. Chunki bolalar o'qiyapti. Mana mamlakatga o'xshab ishlayapti, kechqurun o'qib boraman deyman. Universitet o'qimoqchi, Kemir Sahal universitetida diplom olmoqchiman. Faqat iltimos 5'ten keyin qilib bering deb so'rashdi. Vecherni shukurlar ekan, Javohir keyingi savolga o'tishdan oldin 447 deb bo'pti, avans ham. Mana bitta kitob hadya qilinglar-da. Keyin nasib qilsa 500-inchi like'da o'sha mujonaganni 2000lik grantlarni kimgadir voucher hadya qilamiz. 450 bo'ldi mana. Xo'p bo'ladi. Botir Ahmedov akamizga birinchi ko'zim tushdi. Ajoyib suhbat deb yozibdilar. Botir aka, shu ajoyib suhbatni his qilganingiz uchun mana ushbu kitob sizga mo'ljallangan. Aynan bu kitob siz uchun Botir aka. Bemalol mana Shohjahon yozib aloqaga chiqib kitobni 500-inchi like'da kitob beramiz. 2 million so'mlik bitta IELTS uchun Jon akamlardan sertifikat beramiz. Keyingi savolga o'tamiz. Xo'p bo'ladi. Marjona Alimova opamiz savol yo'llabdilar. Otasiz farzandlarga ham qandaydir imkoniyatlar beriladimi? Qizim 10 yoshda, miyasida bemalol hisoblay oladi. Ingliz tilida ham chiroyli aksent bilan gapira oladi, lekin oyiga bunaqa pul to'lay olmaymiz debdilar. Maktabda o'zi menimcha bitta bizada grant bo'lsa kerak deb o'yladim. Chunki hech qaysi maktabda bilmayman, granti bor. Ya'ni maktabda. Maktabda grantni nima yaratgansan? Hozir men vaziyatni ham tushuntiraman. Grantni nima yaratgansan? Haqiqatda farzandingiz zo'rmi? Topshiring, grantga imkoniyat bor. Hattoki otasiz deb yozibdilar. Buni ham hisobga olib ko'rib chiqamiz. Chunki oldingi yil bo'ldi, otasiz qizlar, ayniqsa qizlar bizni o'qitdi, hozir Koreyaga grant yutib olgan. Ular ham onalari kelib rosa yig'lab duo qildilar. Imkon berdingiz. Ha, chunki haqiqatda zo'r qiz ekan-da. Keyin yana bitta narsani tushunishingizni xohlayman. O'zi 10% grant nimaga beriladi? 10% degani 10% talaba nima tekinga o'qiyapti. Bu 1 yilga beriladi. Keyingi yil sizga garantiya berilmaydi. Agar sizni bahoingiz mabodo 4 bo'lib qolsa, keyingi kontraktda o'qigan odam siznikini olib qo'ya oladi. Challenge bu uchun kurashish kerak. Tizimni qo'yish uchun grant berilsa-yu, bu 1 yil amal qilsa, har doim keyingi yil yutaman deb turib, kimidir yetishga harakat qiladi pastdagi odam. Tepadagi odam, grant yutgan odam doim o'zini ushlab turish uchun, ya'ni noto'g'ri, masalan, universitetda 2 yil grant beradi-da, 1 yil 5 ga kirgan bola oxir 3 bilan bitiradi. Bu haqqoniy emas, adolatli bo'lmaydi. Chunki 2-yil 5 ga o'qiyotgan bola undan olib qo'yish imkoniyati bo'lishi kerak. O'shaning uchun 10% talaba tekin o'qiydi degan maqsad, asosiy maqsadi yaxshi bolalarga qolganlar intilsin deb qo'yilgan. Ya'ni zo'r o'qiyotganlarga qolgan seni o'tib ketaman deyish kerak. Ya'ni san olding, men san bilan keyingi yil gaplashaman. Tomosha qil deyish kerak-da, uni keyingi odam yutib olishga harakat qilish kerak. O'shaning uchun iltimos topshiringlar, hamma narsa ko'rib chiqiladi, hisobga olinadi. Imkoniyatlar. Talantlarni qanday kashf qilamiz? Ba'zida insonmizni xato qilamiz, bular zo'r deb o'ylaymiz-da, balki yonidagi talantni ko'rmay qolaman. Bir haqqoniy bir adolatli tizimi nima kriteriyalar bo'yicha bilinadi? Eng qizig'i qani, shu narsani men rosa ko'p savollayman. Chunki bir marta gaplashgan bilan bizlar bilolmaymiz uni qanaqa qobiliyati borligini. U davomli bo'ladi. Keyin o'tda intilish bo'ladi. Har doim mana maktabdan o'qirdim deb do'stlarimga qarab turib, xo'p, mana shu 30 ta bola bo'lsa, men top 5-talikka kiraman dedim-da. Ambitsiya bor. Ambitsiya bo'ladi, top 5-talikka kiraman. 25-da ana undan qanaqadir ilmda orqaroq bo'lishi mumkin, lekin u baribir batalik, men undan yaxshiroq deb qo'yardim. Nechi bo'lsa, ya'ni insonni baribir solishtirish bo'ladi-da. Solishtirish bo'lgan paytda agar kimda-kim grant qo'yib qo'ygan bo'lsa, unga hamma intiladi. U puli bor bo'lsin, puli yo'q bo'lsin, hattoki puli bor ham intilishni boshlaydi. Nega? Haligi aytganingizdek, ota-onasiga ona deb yig'lab oldi menda. 2-semestrda grant olgan bola
yig'lavordi. Ana sen mazaq boradi. O'shaning uchun bu narsaga intilsa, chunki qobiliyatini bilmaysiz. Ishonasizmi? Bittasi Grand Vitfoldni qanaqa holatda? O'zida talanti bor ekan. Yo'q. Og'zida musiqani 16 ta anaqasini gapira olgan. Ya'ni chu-chu-chu-chu-chu qilib gapira olgan. O'shnaqa 50% Grand Vitfold. Qobiliyat bu, talant-ku. A uni bilmaganmiz. Lekin o'qish davomida o'sha narsani yutdim. Mayli deb ham meni sinabdi. Keyingi savollarga o'tamiz. Bo'ladi. Marhaba, opamiz savol yo'llabdilar. O'zbekistondagi boshqa xalqaro institutdan, masalan, GIUF'dan ingliz filologiya fakultetidan perevod qilish mumkinmi debdilar. Haqiqatda bizani universitetga perevod qilishingiz mumkin, faqat shartlarni bilib oling. Bizni maksimum 3-chi kursga qabul qila olasiz. Agar 3-chi kursni bitirib 4-ga kelayotgan bo'lsangiz, 3-chi bizda boshqa yerda o'qiysiz. Demak, 1-chi kursdan 2-chi kursga qabul qila olamiz. 2-chi kursdan 3-ga qabul qila olamiz, lekin 4-ga qabul qila olmaymiz. Nega? Chunki 3-chi va 4-chi kursni Kemer Sakon universitetida o'qish shart. Nechchi bo'lishidan qat'i nazar 3 dan tepasiga olmaysiz. Endi filologiya debdilar, filologiyaga ming ma'ruzalar, filologiya buyil ochilayotganligi sababli filologiya bo'lsa, agar bizda undan oldingi filologiya bo'lmaganligi uchun qabul qila olmaymiz. Acha. Ustoz savolga o'tishdan oldin 463 ta like bo'pti. Yana bir sizlarga eslatib o'tamiz. Xudo xolasa 500 ta likega yetganda IELTS uchun bir Mijon akamdan komplimentni sertifikat. 2 millionli IELTS yutib olishingiz mumkin. 970 ming dollar aytilgan. Xudo xolasa o'shaning uchun gazini bosinglar. Navbatdagi savol. Nigina Abdushokirova CIU talabalariga qanday shart-sharoitlar yaratib beradi? Debdilar. Talabalarga qanday shart-sharoitlar yaratib beradi? Yaratilgan komfortlar haqida gapirayotgan bo'lsalar kerak. Endi universitetdagi rasmlarni qo'yay, men borib mazza qilardim. O'qing kelib ketdi. Kecha do'stlarim olib keldim, mendan turib do'stlarim kelib, Cambridge kafe bor-da endi o'rta. Cappuccino va Amerikada o'qiganman-da o'zim. O'rta Starbucksga o'xshagan joylar qilingan edi. Odamni o'qisa o'qigis keladi-da, o'tirib. Sharoitlar yaxshi. O'sha narsalarni ayta olaman. Muhitlar zo'r qilib qo'yilgan. Bir keselar open doors bo'lib ochilgan paytlarda kelib. Hozir demo modelni boshlanganmi? Har kunmi yo qanaqa o'shani ayting. Bir xilla borish mumkin, mumkin emasmi degan savolga. Har kuni bizda taxminan 100 ta bola dokument topshiradi hozirgi paytda. Bemalol ko'rib, zdaniyalarimizni ko'rib ketish. Deadline qachongacha? Qachon borsam kech qolaman. O'ylagan o'yga yetguncha tavakkallash bitadi. Hozirdan borganini tavsiya berasiz. Ha, hozirdan tavsiya berasiz. Yo, qachondan keyin to'xtaydi qabul. Xo'p, qabulimiz hozirgi paytda 31-iyul deb belgilab turibmiz. Lekin ba'zi bir fakultetlarga 31 avgustgacha deb belgilanmoqda. Chunki IT yo'nalishlarida men zo'rlarni tadqiqot olish asosiy maqsad qilingan. O'shaning uchun 31 avgust maksimumi. Atak 31-iyulgacha topshirishlarni tavsiya qilaman. Chunki 31-iyulda hamma grantlar chiqib qolgan bo'ladi. Agar grantga harakat qilgan bo'lsangiz, 31-iyulda. Demak, birinchi hujjat topshiraman, keyin imtihon topshiraman-a? Ha, birinchi hujjat topshirasiz, keyin imtihon topshirasiz. Agar imtihon bo'lmasa, ichki imtihon bo'lmasa, ya'ni sizda shartlarni ko'rib chiqsangiz, IELTS yetti bo'lsa yoki SAT-laringiz bo'lsa, uje bilingki, sizda 100. Nimadan imtihon topshiradi, uni ham aytib bering. Ichki imtihon o'zi logika bilan anaqa qo'yilgan, matematika qo'yilgan, shu yo'nalishda qo'yiladi. Nega? Chunki SSC yo'nalishi bor endi, moliya yo'nalishi. To'g'risi 7 dan 20% necha desa, ba'zi bir bolalar ingliz tilisi zo'r bo'lsa ham gapira olmayapti-da. Bu degani SSC ni o'qitsa biz xato qilayotgan bo'lamiz. Nega? Chunki yiqilishi boshlaydi ertaga. A, yiqilsa u bizga minus kechdi. O'shaning uchun iltimos qilaman, hamma IT ga yo'nalyapti yoki moliyaga yo'nalyapti. Faqat sizlardan ham iltimos, bizga ku berishki beryapmiz, lekin 52 solgan paytda juda ham qiyin bo'ladi. Kurslar yo'q, mana men yaqinda astronom bilan ko'rsatuv ko'rgan bo'lsanglar, masalan, mana shu imtihonga tayyorgarlik uchun men bir oy kursini o'rganay. 1 avgustgacha budir, 1 sentyabrgachadir yoki 20-30 iyulgachadir, 30 avgustgachadir. Hatto podgotovitelni borib, bir oy pulini beray. O'tolsam ham, o'tolmasam ham nima qilib dodiramay degan narsani bo'lsa, uni ham yoritib o'tinglar. Haqiqatda bizda o'sha moliya yo'nalishida u oson imtihon emas, chunki bizda o'qigandan keyin alohida ala mukofotlari bormi? Shunaqa. O'shaning uchun biz nima qildik? Narxozda yozgi fakultet qilib, ya'ni tayyorlov kursini ochdik, ya'ni SSC'ga tayyorlab bir o'qib ko'r, ko'r qanaqa bo'ladi, senga mos keladimi, mos kelmaydimi? Hozir 100 ga yaqin talabalar o'sha yerda o'qishyapti.
keyin bilib olishyapti. Ya'ni ha, menga mos keladi. Men davom ettiraman. Ota-onalarda mana hozir endi iyunni hali oxiriga yetib kelmadi-ku, Cambridge universitetdami? Cambridge kollejdami? Yozgi lagerlar yo'qmi? Bolam 2 haftalik yo 3 haftalik yo 1 oylik ingliz tili kursiga borib, qanaqadir programmaga borib sevib qolsa, balki universitetiga qo'yarman. Balki institutga qo'yarman, chunki men esda bo'lsa Amerikaga bolalarim borganda men Stanfordda bir oylik kurs bo'lsa ham jon deb yuborardim bolam deymadi. Yoki Stanford yonidagi ikkinchi nima edi? Ikrom aketgan Berkeleyda. Bir oylik fakulteti bo'lsa ham, ingliz tili kurs bo'lsa ham Berkeleyda bir oylik kurs o'qigan, Stanfordda bir oylik kurs o'qigan, nimadir kurs bo'lsa ham bu chista znakomitelniy kurs. Balkim Cambridge kollejda yoki Cambridge universiteti yozda limonni limonad qiladigan bo'sh salohiyatlarni ishlatadigan narsa bo'lsa, birinchidan farzandlar tanishadi. Test drive imkoni bo'ladi. Shularni ham bir takliflar bor. Universitet bo'yicha hozir aytadigan narsam, biz Koreya bilan, Malayziya bilan va Amerika bilan shartnoma tuzamiz. Faqat bu yil o'sha lagerni uyushtirish niyatimiz bor edi. Qilmaslikka qaror qildik. Nega? Chunki haligi aytganimdek, ustunagani IT faqat anaqa programmalarni tuzishimizga ko'proq bunga vaqt sarflashimizga sababli biz lagerlarni keyingi yilga qoldirdik. Lekin keyingi yil xudo xolisa Koreya universitetida borib yo'dinglar, yoqqa kelishadi, yo'dinglar bizga keladi va Malayziya universitetlari bilan shartnoma tuzib, o'sha yozgi exchange program deydi, ya'ni yozgi ta'tilda ham dam olada ham o'qib keladigan strategiya qo'yamiz. Faqat buyilamas keyingi yildan xudo xolisa bo'ladi. O'sha marhum opaning savoliga bir menda g'oya kelib qoldi, hali ishdan chiqadi deganda, ya'ni yaqinda Asturum bilan bundan oldin Asturumga adashmasam 2 marta bordik. Akf universitetiga bordik, chunki bu universitetni baribir aytgan boshqa ekan, vizual tarzda 1000 marta eshitganda 1 marta ko'rish kerak. Mana hozir videolarni, roliklarni qo'ydi, lekin haqiqiy o'rtadagi aktivnistni ko'rsa, odam qaror qabul qilish yana ham oson bo'lar ekan. Balki qadrli tomoshabinlar Umidjon aka to'yday bo'lsin desalar, balki bir kelishadigan bo'lsak, Cambridge universitetiga ham, kollejiga ham bir vezinoy tashrif ko'rsatuvlarini amalga oshirishimiz ham mumkin bo'ladi. Bu ham shu ko'rsatuv davomida kelgan bir yaxshi taklif. Albatta, 100 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan yaxshi. Agar siz farqi yo'q infaktor doirasidami, boshqa doirasidami shuni bir yoritinglar, astronomikida ekan, yoki Tim universitetida ekan, yoki deylu Akfanikigacha degan fikrlar bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring. Bola yig'lamasa ona sut bermaydi. Muxlislar shuni talab qildi degan bir fikr bo'ladigan bo'lsa, balki nasib qilsa, uni yaqinda rejaga qo'shamiz, chunki salohiyat ko'rsatuv doirasida bugun ota-onalarning oldi masala ko'p, ma'lumot ko'p, o'zlari qaror qabul qilishini osonlashtirish maqsadida salohiyat ko'rsatuvini, salohiyat video kanalini faqat ta'limga oid bo'lgan kontentlarimizni alohida kanal ko'rinishida bir marketplace yoki chorraha sifatida yoritmoqchimizki, buni ham hali chinni bozorga borib chinnilarni tanlagandek salohiyat kanali orqali hamma ta'limlarga savollarni 3D analiz maqsadida bir ikkita yaxshi fikrlarimiz, niyatlarimiz bor. Xolos. Yaqin orada uni ham kutib qolinglar, fikrlar, takliflar, tavsiyalarni yozib qoldiringlar. Xo'p. Nurmuhammad Ismoilov ham savol yo'llabdi. SSC'dan F3, F7 paper sheetlar bo'lsa, kompensatsiya bo'ladimi debdilar. Zo'r. Hozir ikkita savolni berishdi. Men SIMO o'qiyman, SSC o'qiyman. Mana bilmaganlarga ayting, SIMO nima, SSC nima, keyin javobini ayting. Xo'p. Bittasi boshqaruvga, biznesga tegishli, bittasi moliyaga tegishli. Agar siz biznesmen bo'lmoqchiman, tadbirkor bo'lmoqchiman desangiz, SIMO o'qing. Zo'r. Chunki u ishlab chiqarishlar hammasini qismlarga bo'lib o'rgatadi. Yo'q, men moliyachi, tahlilchi bo'lmoqchiman desa, SSC o'qing. Qaysi birini tanlash, endi men o'zim moliyachi bo'lganimcha SSC o'qing deyman. Nu, vaziyatdan ko'rasiz. Chunki birinchi yili obshiy o'tiladi. Ya'ni agar foundation kiradigan bo'lsangiz, obshiy o'tiladi, apprentilatsiya qilib olasiz. SIMOga boramanmi yoki SSCga boramanmi? Hozirgi endi F3, F7 ni agar haqiqatda o'tgan bo'lsangiz, buni bizda qayta o'tishingiz shart emas. O'shanga kredit beramiz. Ya'ni kompensatsiya degani, o'sha fanni o'qimaysiz-da, o'qidi deb qabul qilamiz. Chunki uni xalqaro SSC tasdiqlab turibdi, bu narsani o'qidi deb topshirdi deb. Agar topshirgan bo'lsangiz, agar endi o'qigan bo'lsangiz, bu pod vopros, chunki o'quv markazida o'qidi deb ham berib olishlik mumkin yo'q. Agar SSC dan o'tdi degan sertifikatingiz bo'lsa, bizda o'qishingiz shart emas, unga kredit beramiz, ya'ni uje o'tdi degan. Xo'p, futbol kamp savol yo'llabdi. Savol: CIU universitetiga hujjatlarni topshirdik va sizning hujjatlaringiz qabul qilindi degan xat keldi.
1 million to'lov qildik. Endi keyingi bosqich kontrakt pulini 31 avgustgacha to'lasak bo'ladimi? O'rnimizni hech kim olib qo'ymaydi, deydi. Yo'q, olib qo'yishmaydi. Haqiqatda rezerv qilgan bo'lsangiz, unaqa bo'lmaydi, xolis. Xo'p, endi live chatdan ham savollarni o'qisak, men hozir asgina ushlab turaman, bo'lmasa tepatib qo'yaman. Live chatda o'qiysizmi yoki men bu savolni o'qiyman? Ha, mana bo'lmasa, Sunnat Amir qo'yaverasiz. Akamizning savollarini o'qiymiz. Umid aka, bir Q sinfga o'tgan ukam bor. Ukam CICda o'qimoqchi va hali IELTS sertifikati yo'q. Ichki imtihonni topshirgan holda ham CICda o'qisa bo'ladimi, debdi. Bir Q deb, menimcha 11 bo'lsa kerak bo'ldim, chunki undagi 11-chi sinfga o'tgan ukam bor. Agar IELTS sertifikati yoki 10 bo'lishi mumkin. Yoki 10. Agar 10 bo'lsa, muammo yo'q. Shunda olamiz. 10-chi sinfga kirganmiz. Agar 11 ga bo'lsa, bemalol uzr, uning uchun IELTS sertifikati bor. Sababi o'tdi sal ozgina 11 ga ulgurmayapmiz. Ya'ni bizga sizlarni erishilgan yutug'ingizlar qiziq. O'shaning uchun shu 10 ga kelinglar deb 10 da to'xtatamiz, chunki 1 yil yetmayapti bizga sizlarni xalqaro grantda olib berishga. Ajoyib savollar yana bo'lsa, Shohjahon qo'shadilar. Ungacha azizlar 486 like bo'ldi. Yana 14 ta like bo'lsa, bitta 2000 so'mlik IELTS topshirish uchun grantni kimgadir hadya qilamiz. Umidjon aka, Shohjahon shogirdimiz yoki Javohir u yoki bir savol qarashdan oldim. Men so'ramadim, siz aytmadingiz, muxlislardan kelmadi. Albatta, men bunga mashg'ib etishimiz kerak bo'lgan messenjerlar bo'lsa, bitta sizga, bitta Abdurashid akamga, bitta Muslimbek akamga imkon beringlar-da. Men buni ham aytib olishim kerak degan fikrlar bo'lsa, yana keyin savollarga mana e'tibor qaratsak. Menimcha Abdurashid bilan so'rgan savollardan yozib, telefon bilan. Yana hozir biz yuzaga o'tib ketdik. Evals degan programmani hozir men kelaman. Pearson bitak Evals notar so'zini aytib chiqolmandim. Shu Evals masalasini aytib o'tsam, ya'ni Evals degani, misol uchun bizda hozir muxlislar shundoq kirib, Garvard universitetmi yoki любой top universitetga kiradigan bo'lsa, o'shga yozib qo'ygan. A levels deb yozib qo'yganda, i yonida A B yoki AA deb yozib qo'ygan. Endi AA degani bu baholar. Ya'ni A degani 5 baho. O'shani olsang, Garvardga kirib ketasan, o'shani olsang, har qanday top universitetga kirib ketasan. Shunda yozilgan narsa. I ko'p universitetlar shu bilan birgalikda grant beradi. O'sha baholariga qarab. Ya'ni bu narsa birinchidan universitetga kirishga yordam beradi. Ikkinchidan birinchi foundation year o'qimasdan sirasi ikkinchi yilga kirib ketadi. Olamjon ketganlarda ular ham 3 yil o'qishadi, shu bilan universitet bitirib ketishadi. 1 yil o'qishmaydi. A levels o'zi bu Angliyani high school programmasi, ya'ni bizani 10-11 sinflarimizdan programmasi. Bu programma o'zi tegi juda ham qiyin bo'lib hisoblanadi. Bu programma qiyin bo'lgani uchun bolalarni mana CU'ga agar biz 10-11 sinfdan boshlasak, A levelga biz sekin 6 sinfdan boshlash tayyorlashni boshlashimiz kerak. Shu narsaga biz GCSE, pre-GCSE degan programmalar bor. Endi o'zimizning til bilan aytganda 6-7-8-9 sinflar. O'shandan sekin-sekin boshlab matematikani o'rgatishimiz kerak, aytganimizdek tahlilni o'rgatishimiz kerak, critical thinking o'rgatishimiz kerak. Shu bo'yicha sekin-sekin bolalarni tayyorlab ketamiz. Pearson Edexcel programmasi shu A-level GCSE programmalari beradi. Bu programmalar bilan top universitetlarga grantga o'tib ketsa bo'ladi. Buni o'zimizdagi xalqaro universitetlar ham qabul qiladi. Misol uchun yaqinda Westminster universiteti GCSE-ni sertifikati bo'lsa, ya'ni hozirgi vaqtda CICda 9-chi sinfda GCSE sertifikati beriladi. Bizga foundation yerga matematika yoki ingliz tilisiz qirolisan degan narsani yozib berdi bizam. CCC'ni Pearson Edexcel'da o'qigan. A-level o'qigandan keyin xalqaro universiteti, Angliyadagi universitet, Amerika universiteti, o'zimizning universitetlari, xalqaro universitetlar sразу же ikkinchi yilga o'tib ketsa bo'ladi. Chunki bu narsa foundation yili bilan teng. O'qish ingliz tilida, ekzamenlarni tekshirish bizam o'zimizdan u ekzamen yozgandan keyin ekzamenlar Angliyaga yuboriladi, Angliyada tekshirib, keyin buyoqqa yuboriladi. Chunki biz ularni maktab sistemasini o'qitib, qo'liga o'sha maktab sistemasini bitirgandan keyin Angliyani attestatini bergandek bo'lamiz. Endi qisqacha o'tib ketganda shu, agar u hali A levelni temasini ochsa, yana bitta ko'rsatuv qilishimiz kerak edi, to'g'risi. Demak, qisqacha aytib ketganda A level GCSE shu. Muxlislar, agar shu A level haqida batafsil ko'rsatuv ko'rinishda bizga qadrli bo'ladi desanglar, albatta izohlarda yozib qoldirasizlar. Menimcha hozir bizda bitta
peşanası yarıqlayan IELTS examen grant sahibini ilan kılabız. Yani onu umucan eken bugün imkan beramız mı? Maşallah, life'ı açarsınız. Şu ötten şimdi o peşanası okup ya telefondan karıyız mı? Edali paçesini bulsun, yakıra varıp karıyla mı kanak kılamız. Çünkü anakana beşteden açtı yani siz kalendarı vergensiz kalın yakın rabarıp okuyun bir hicalat diye. Umucan hekem kurup nikalıyla şakırla. Ho. Şunu da kaysır. Tahtı dediğiniz gibi. Bu da ne? Juvelikte namaklaste yani bunda yok ki yok ki bu kıymetleri yıkarıp. Benim arzuma kızlar kadar ona. Ho. Nigine Abdüşakir'e be. Nigine Han Abdüşakir'e. Sovg'ani bergan Umidjon akam o'zlari tanladilar, hammasi pochestnimi. Azizlar, bir yaxshi xushxabar bor. Bittasini aytgan berdilar, yana 4 ta grant bor IELTS'ga. Zo'r xushxabar. Mana ko'rsatuvimiz 519 ta bo'lganmiz, 1000 ta like bo'lganda yana bitta 2 millionlik grant, ikkinchi IELTS'ga beramiz. Uning uchun siz ko'rsatuv tugagandan keyin bugun ko'rsatuv haqida xohlagan comment, feedback, tavsiya, tanbeh insightlar boshqalarni yozasiz. Agar sizni kommentingiz eng ko'p like olsa, 1000 ta like bo'lgan paytda, mana shu ko'rsatuv tagida 1000 ta like bo'lgan paytda, sizni kommentingiz ko'p like olgan bo'lsa, demak, bitta IELTS like shunday prozrachlik ko'rsatib beradi, sohib bo'lasiz. Ikkinchisi, o'sha 1000 ta like bo'lgan paytda eng ko'p komment olgan bo'lsa, sizni kommentingizga kommentlar bahsga sabab bo'lgan bo'lsa, yana ikkita grant. O'shaning uchun siz ko'rsatuv tugagandan keyin bu ko'rsatuv haqida feedbacklar, tavsiyalar, takliflar, savollar gazini bosaverishingiz kerak. Yo'q, 1000 ta like yetgan paytda yo like likeim ko'payish kerak, yo likeingizga kommentim ko'payish kerak. Bu ikkitasi, ikkinchisi 10 ming ta prosmotrga yetganda ham xuddi shu usul. Shunda Umidjon aka 10 ming ta prosmotr bo'libdi, ikkita g'olibni aniqlanglar desalar, bular jamoadoshlar kiradilar, bularni kommentlariga ko'p like bor, bularni kommentlariga ko'p komment bor. Hammasi pochestni prozrachni o'sha yerda joyida e'lon qilishadi. 10 ming ta like bo'lgan paytda javob oxiri kommenti va Muslimbek akamning kommenti, bittasi like qopti, bittasi bor. Xuddi shunaqa bitta checkpoint, 10 ming ta prosmotr, bitta checkpoint, 1000 ta like. O'shuncha ko'rsatuv tugagandan keyin faol bo'linglar, like'larni sonini ko'paytiringlar, podelitsiyani bosinglar. Maqsad battle bo'ladi, challenge bo'ladi, bu ko'rsatuv ko'pchilikka manzur bo'ladi. O'z navbatda mehmonlarimiz bo'lsa, bitta grantni live'da 4 ta grantni ko'rsatuv tugagandan keyin qanday qilish, to'g'rimi? To'g'ri. Uni siz tasdiqlatib qo'ying, yana kasaraga o'zlar mana nagruzka qo'yib oldilar, to'g'rimi? Tasdiqlaymiz, haqiqatda hozir Hasan aka aytganlaridek, qancha kommentariy bo'lsa, kommentariyada o'sha yutilgan YouTube'da eng ko'pini olgan bo'lsangiz, keyin 10 mingdan ham yetib boring, 10 mingtaga chiqsa yana bitta anaqa. Mana 10 mingta prosmotrda 2 ta hadya beramiz va 1000 ta likeda 2 ta hadya beramiz. 2 ta hadyani bittasi likelaringiz ko'p bo'lsa, sizning kommentingizga yoki kommentingizga kommentlar ko'p bo'lsa, bahsga sababchi komment bo'lsa, prozrachlik. YouTube yo like yoqtirar ekan yo bahs yoqtirar ekan, davayti YouTube'ni shu stimulyat qilaylik. Shunaqa, hozir mana shu savolni zo'r so'rashdi-da, shuni davayti o'qing. Bering. Xo'p bo'ladi. Navbatdagi savol Humoyun Mirzo Sharifjonov savol yo'llabdi. Savol: Assalomu alaykum Umidjon aka, nega chet elda o'qishni doim afzal deb bilasiz? Hatto CIU'dan ham debdilar. Bilasizmi, agar o'zim niyating nima desa, mana birinchi maqsadim yoshlar ilmli bo'lib ketish edi. Endi men Cambridge xalqaro universitetida men o'zim o'qigan universitetga qiyoslasam, chet elda o'qigan universitetga qiyoslasam, agar yorug'lik tezligida uchsam, 10 yil ketar ekan. Qarang. Ya'ni o'sha narsaga erishib, o'sha darajaga chiqib olish uchun eng tez yurgan paytimda 10 yil ketar ekan. 10 yillik bolalar nima qiladi degan savolda, yo'q, men agar o'zimni nafsimni yoki nimadir o'ylamaydi. Chunki chet elda o'qish birinchidan musofirchilikni beradi. U narsani hech qachon bera olmaysiz. Ikkinchidan rivojlangan davlatga boradi va u ko'p narsani ko'rishi mumkin. Dunyo ko'rib keladi. Men eshitgandan bir ko'rgan yaxshi deydi-ku. O'sha narsa bo'ladi. Uchinchidan, hali aytganimdek, o'tdagi o'qituvchilar, o'tdagi holat, o'tdagi daraja, o'tdagi vaziyat, o'tdagi imkoniyat, ular haqiqatda bizdan oldin. O'shaning uchun men qo'rqmasdan aytaman. Hattoki deyman, bolalar, men universitetim bo'lsa ham yoki boshqa bo'lsa ham eng zo'r strategiya 2 yil bizda o'qing deyman, daje bolalarga. Ham
moliyaviy holatdan yutasizlar, ham transfer qilasizlar. 3 to'rni Amerikada o'qing yoki Angliyada o'qing, transfer qiling, 3 to'rni o'qib kelinglar. Men xafa bo'lmayman, nega? Chunki o'tda o'qigandan keyin u bolalar nimagadir erishgandan keyin kelib qolsa, O'zbekistonda Cambridge'da o'qiganman, Amerikada bir yerda o'qiganman deydi. Xolismi, xolamismi bu narsa ko'tariladi. O'shaning uchun to'g'ri tushunishingizdan xohlayman va meni to'g'ri qabul qilishingizdan xohlayman. Ajoyib. Velik niya aslu xiyabanni dedi. O'zi men aslida buyuk emasman, meni haqimdagi shov-shuvlar meni buyuk qildi dedi. Yoki Cambridge, Harvard, Oxford salohiyati ham uni talabalarini erishgan to'g'ri bilan ochiradi. O'shaning uchun bugun sizni maktabdan, bizni maktabdan, kim maktabdan, kim katta yutuqqa erishgan bo'lsa, maktabimiz obro'siga obro' qo'shadi. Shuncha azizlar, hozir yana bitta yoki ikkita savol qoldi. Shuni nima o'qib beramiz, qolgan savollarni Shohjahon shu joyda to'xtatamiz. Qolgan savollarni ko'rsatuv tugagandan keyin live chatda yoki kommentda boshqada yozasizlar. Umjon akam jamoalar o'qishadi. O'shaning uchun bu ikkita savoldan keyin muxlislarga yakuniy so'zlarni beramiz. Lekin har 50 like'da kitob sovg'asi davom etadi. Davay. Bo'lar. Rasul Topilov savol yo'llabdilar. Ustoz, MIT'ga harakat qilmoqchiman. SAT imtihonini topshirib, IELTS topshirib bo'lib oldingizga borganimdan so'ng o'zingiz yordam berasizmi debdilar. Xo'p, Rasul Topilov, Tolif bo'lsa kerak. Sizga zo'r tarafi asal ekan, qarang. Insonlarga birinchi o'rgatib oldim IELTS'ni. Insonlarga keyin o'sha Hasan Hoja bilan chiqqanimizda ham SAT'ni o'rgatib oldi. Odamlar uje hozir SAT'da joy yo'q. Shunaqa. Madaniyat shakllandi. Endi mana hozir bolalarning savolida SAT nimaligini bilmoqda, IELTS nimaligini bilmoqda. Endi portfelni o'rgatib olsam bo'ldi, turib. Yo'q, portfel mo'jalog'da ko'rsatuvding. Portfelni ham o'rgatib olsam, iltimos, mana oldin kelganda ikkitadan tashqari portfelni qila olsam, siz aytayotgan universitetga imkoniyat bor. Lekin IELTS bilan SAT'ning o'zi kam, nega? Chunki MIT'ga 30 mingga yaqin talaba topshiradi, 30 mingdan 2 mingta talaba olinadi, 2 mingtadan 200 talaba chet ellik bo'ladi. O'shaning uchun iltimos qilardim, portfelingiz bilan kelsangiz, agar sizda portfel bo'lsa, IELTS 7 bo'lsa, SAT 1500 bo'lsa, men kelaman, va'da berganman, tekinga xizmat qilaman. Mana shu portfel haqida, boshqa haqida Cambridge o'zini men umid qilamanki, YouTube kanali bor. YouTube kanali bo'lsa, bolalar screenshotda qo'yinglar. Chunki mana PDP bizada chiqishidan tashqari o'zini kanalda har bir savolga javob berishadi. Masalan, 5ta chiqsa, o'zlarida 15ta kontent qo'yishadi. Men demakki, odamga portfel haqida ko'rsatilgan javobga savolga javob qidir. Aslida adim vapros, adim videos fokusdan zo'r yo'q. Men endi Umjon akam yaxshi ko'raman. O'zimga bo'lsa qanaqa tavsiya bo'lar degan ma'noda hozir bilan suhbatlar jarayonida tavsiya chekap sifatida beraman. Chunki hali eshak bo'lsam qatga borarim deydi, ota-ona bo'lsam qaysi savolga baraka top ko'r portfel dedi, portfelda endi shular qilib aytib bering degan narsa qidir. Ikkinchi masala farqi u Cambridge o'zini YouTube kanalda ko'rasizmi, M-Factor kanalda ko'rasizmi, M-Factorda chiqariladimi, unda chiqariladimi? Hali savob shahar kim qilish kerak, savob shahar kim qilish kerak, har joyda qilish kerak. Ma'lumotni ota-onalarga popularizatsiya uchun men o'ylaymanki, shogirdlar jamoalar yoritish kerak. Bugun Umjon akamni timsolda, ertaga Muslimbek akammiki, Abdurashid akammiki, ota-onani misolda, shogirdlarni misolda, jamoani misolda, talabalarni hammani misolda bersa, hamma o'zini rakursda o'sha savolga javob berish kerak. Shunda boyagi bitta bola sizni oldingizga kelgan bahonasida, "Sen, bolam senga aytaman, qolganlar eshitsin" degan versiyada berishingiz kerak. O'shaning uchun bizda mana interaktiv bor, boshqa formatlar bor. Azizlar, menimcha yakuniy savollarga imkon beramiz, keyin mehmonlarimizga yakuniy so'zlar bilan xudo xohlasa ko'rsatuv tugatamiz. Xo'p bo'ladi, ustoz Usmonali marketing nickname ostidagi kuzatuvchimiz savol yo'llabdi. Savol: "Assalomu alaykum Umjon aka, ingliz tilini o'rganayotgan, lekin nima qilishini bilmayotgan va shundan qo'rqayotgan yoshga qanday tavsiya bergan bo'lardingiz?" debdilar. Bilasizmi, bu holat hammada bo'ladi. Hattoki menda ham bo'lgan, bizda ham yoshli paytda ingliz tilini o'rganganmiz. Keyin hattoki xaladingni ochib, nima olish kerakligi esimizdan chiqib qolgan. Bu vaziyatda o'sha qo'rqadigan yoki til bilmayman, o'z qayerga qarab ketyapman deydigan holatlar bo'ladi. Eng zo'r tavsiyam, mana hozir infaktorni o'zi salgan bir 100 ga yaqin videosini ko'rib chiqsangiz bor-ku, sizda juda ham katta taassurot paydo bo'ladi. Ochiq, haqiqatda shunaqa. O'zimiz ham ko'ramiz, chunki mashinaga o'tirib olganda bitta qo'yib olaman, zo'r-zo'r ko'rsatuvlar chiqaradi. Lekin bitta yaxshi tavsiyam, keyingi 5 yilda nima qilishingizni o'ylang.
En kızığı şu, yani uzun kakara bir tane İngiliz dili olgen, İngiliz dili bile olsa ağzım bir tekesi eti attı, İngiliz dili bile iş bitmiydi de attı. Hop kendisini mi oldu, ben mi iken? Yani kendisini mi oldu, ben mi iken? Hop kaysa üniversiteki, şöylesin, ben üniversiteki topşur otkenimde, üniversitede Moğolay'a topşurup, kakı işi kırışım anakayım. O zaman için PwC, üniversiteki kırmasından oldu, audit fakültetini tarlayayım mı? Çünkü ustazım şu fakülteyi topluyor. Masada yakarak intilörü. Kut düşünelim. Kegim üniversiteye kırganında, yok, bazı şeyleri varıp okuşum gerekiyor. Çünkü konkurensiyede bana tarlaşım için ne kılışım gerekiyor. Yani de şeyleri var okup geliş gerekiyor. Degen maksat bilen kegim ikinci kursda, üçüncü kursda yakın periyot kıyama. Lekin kirim, bayağı PwC'yi kırganım. O zaman için sizlere tavsiyem, İngilizce'nin okuslarımı kakka kirişizi hazırdan rejelaştırın. Yani, yok ki kim bu mahsusuz, yok ki tabur komun. Ne mi bu işinden katkı nazar? Uşa ne problemi ne bu işi yürüyüş iskeli. Adaş posiz, kege uşa farzın atlayı bolu çakalıyı bulan izler ki orka ki yolu yok okuladı. Çünkü bolu çakalıyı bakış iskeli, okuluş iskeli. İyi ki küçük çıkıp bu iş kılışız mümkün. Uşa için iltimas hazır ki bor imponiyata doğru kodan aşkı. Bu ahirgi soru mu da yani bir soru kusun? Ahirgi soru da eğer Azim Bey Gravşanov'tan hem soru kipti. Mesela şunu okuyamış siz, CIU'da online tahsil olsa ham buladı mı? Bir iki ders kalırsa ham, ama assignmentları ve özleştirişi yakışık olsa bakalarına tahsil kılmaydı mı? Cidden zor soru. Bu nasıl şanssız var bizden üniversitede, her üniversitede var. Yani talebeli, halkalı üniversitede bir de zor payda var. Bir vazifelerini kıldınız mı, assignmentlerini topşırdınız mı? Siz o zaman okuyan sorularınız. Çünkü katta buluşuyorsunuz, katta en azından bunlar sana okuyansınız. O yüzden o ziz topşıramıyorsunuz. Çünkü bize de kültür seyden bilmediğin yana kadar. Kimden kültür kendiniz geçecek herhalde? Doğrusu. O zaman için demeyi o yüzden okuyanlarınız bulan. Amerika'da ya da Angela'da ya da şunlar. Bununla dolanayım mı? Okuş sana vazifeyi. Bizi mecburlar kellesi gibi okuyup durup anaka kırmıyoruz. Yani perikliske yani. Yok yok. Sana plus geti attı. Bitten az zaman o yüzü plus geti attı. O yüzü plus geti attı mı, okumayasınız mı, o yüzü sıslıkta hatalı bu attı. Bu en kodda bombaymızı. Kod bollarda şu nasıl bak. İmkaniyatiz bu ama kesiz yakışı. Ne gelin? Çünkü fakat tanım bilen nasıl değil üniversite? O network bilen, odamla bilen, gaplaşı bilen, muhut bilen, hükümlülüğü bilen, hal getken bir tane odamla bilen. Şunlar abiyetlerine oturup zor malumat top koyar, değil mi abla? O şey 20 milyon pul yutuğa gelen, agen dedi, şu Cambridge'de kafesinde oturup durup gelen şu ideye. Dedi, o şey için, o şey 20 milyon yutuğa aldı. O şey için, siz ne kadar işinizden katkı nezar, tavsiye ama gelişiz. Lakin, koyda demek ki, assignmentlerini vakti topşurup, vakti de kodken bu seyiz. Bana kadar, cem ona kadar, mamayı. Lakin, ders ki geliş şartı koyulgen, o da aslı. 80%'dan yukarı katlaş iskeriydi belirleyen. Lakin hakikatte zor musunuz? Zor kuvasını, insanlıklar topşur olsun. Benim için en hakikaten yok. Okay. Azim Bek, hocam için ders ki var burası. Azim Bek özümüzü çağırdın. Özümüzü aldı, en yakın çağırdılarımızdan. Yazını bas nokta özledi. Azdılar bana 530'a yakın like böldü. Eğer kursatımız okur geçe yani 550'te olsa bir tek kitap kaydı var. Yakını kulasalar. Hazır hazırlığın iki yarım sordu dedi. Aynen. Yalan saat oturken değil mi? Odan bazı da Zafer Ekem, Murat Ekem de bana kapırızlı 2 saat kısım Ekem deyildi değil mi? Yarım saat denkken de o kadar sonra yok 2 saat öttüm deyildi. Düşünce bu, sohbet yakışı olsa, sohbet taşı yakışı olsa, sorunlu yakışı olsa, vakti kanakı ötüşüp ette bilinmeydi. O zeylanı bana bugünkü kursatıdan koyunuyla tuvalıma, tuvalımadıma, yakını kulasalar, teklifler, tavsiyeler, yok içimde kop gitken gepler, yani bana bir tip tip de söz verseydi, genç olan ahirki sorularını. Hakikaten etkenizde işte Cambridge Halkalı Üniversitesi'ni almıştı, Cambridge Halkalı Mektabı doğrusu da yapıldı. Asosan umumiyle buldu. Lekin siz etkende her bittesi gibi bitirden kub çarpı yapırsa verildi. Cüneyim kub içi de malumatlı hakikaten. Bitti fakültette uzunu yorup veriş yani canan geldi. Ben hazır şuna kadar kub sorularını gördüm. Sahnede ekranı açık duruştu. Cüneyim kub soruları verildi. Halki Hasan Ekrem etkilerde iltimas kılardı. Berilgan savollarga agar savollarga javob berolmay qolgan bo'lsa, bizda komanda bor. O'shani kommentariyaga yozsanglar, bizani komanda o'sha kommentariyalarga javob berish imkoniyatlari bo'ladi. Oxirgi aytadigan narsam shu, faqat iltimos ta'limdan uzoqlashmanglar. Juda ham ko'p inson ko'chaga chiqsang, bozorga chiqsang,
bir narsa bo'ladi, bemalol erishsan, mana tadbirkorlarni qara, qanchasi o'qimagan. Bitta narsani tushuninglar. Haqiqatda shunaqa bo'lgan, chunki biz mustaqil bo'lganimizdan keyin hech narsa bo'lmagan, harakatda o'zi yetarli bo'lgan. Hozir teskarisi, nega? Chunki soliqlar qo'shildi. Ko'p tadbirkorlar umid qani o'sha bilimdir, mana motivatorlar, treninglar bekordan ochmadi, nima qildim? Faktor boshlangan. 100 ta odam kelsa men o'qitaman deganman. 113 ta kelgan. O'zingiz guvohsiz. Bu nega desangiz, hamma o'sha harakati bilan erishgan odamlardan bitta so'ring, bolasini zo'r qilib o'qityapti. Faqat iltimos, u narsadan qoching. Ya'ni harakatim bilan erishmang. Esingizda tursin. Harakatingiz bilan ilmingiz qo'shilsa, Hasan aka aytganlaridek 1+1 10 bo'ladi. Harakatingizni o'zi sizni hozirgi konkurensiyada, hozirgi raqobatda sizni ag'anatish imkoniyatiga ega. Chunki haligi aqlli odam CRM-ni, ana sistemalarni, tahlilni, foizlarni bo'lishi, tannarxini chiqara olganligi uchun ana zavodim bo'lmaydimi, men pashsha bo'lib sizdan o'tib ketaman degan holatlar o'zini ko'ryapmiz. O'shaning uchun iltimos, harakat katta bo'lgani bilan ilmni ham agar o'sha kattalikda qilsangiz sizda menimcha yutqizib bo'lmaydi inshaalloh. Ajab, Abdurashid aka. Rahmat. Endi men ham oxirida shu harakat to'g'risida aytib o'tmoqchi edim. Endi undan tashqari yana boshqa narsa bor. Mana bizda aytishda ingliz tili tayyorlanaman, matematika tayyorlanaman. Bunaqa paytda eng asosiysi endi o'zimni o'qitdan chiqarayotganman, taslim bo'lmaslik. Chunki bizani yoshlarda endi biz paytda ham shunaqa bo'lgan. Puling bo'lmasa, tanish bilishing bo'lmasa, baribir shuni qila olmaysan degan narsa bor. Endi bu narsa mundoq qaraganda bolalardan qanaqadir yengillashtiradi, bo'ldi. Baribir qo'limda emas ekan, boshqa unaqa narsa bo'lishi kerak emas. Baribir harakat bo'lishi kerak. Endi misol uchun, men Pearsonda ishlashimdan oldin boshqa kompaniyada ishlaganman. Xuddi shunaqa maktab, universitet, ta'lim sohasida 1.5 yil harakatim ketgan. O'z ta'limda уже 13 yildan beri ekan. Qarasa hammasi o'xshamasdan yo'q ketganda 1.5 yildan keyin. Bo'ldi. 1.5 yil harakat hech narsaga. Bundoq qaraganda-da. O'sha paytda bitta maktab, qanaqadir kollej, bitta test center qilish harakati bilan yurganman 1.5 yil. Keyin yo'q joydan Pearson chiqib, hozirgi vaqtda 50 ta test centerga qaraman. O'shaning uchun harakat bo'lsa, taslim bo'lmasa odam o'zi yo'l o'zidan o'zi chiqib kelar ekan. O'shaning uchun bizani ham hozir eshitayotgan bolalarga, o'quvchilarga, boshqalarga qo'rquv bor, boshqa bor. Taslim bo'lmasa, harakat bo'lsa, o'zi qattiqdan chiqib keladi. Siz ko'zlayotgan narsa bo'lmasa ham, undan zo'r chiqib keladi, xolos. Ajab. Sulbek aka. Juda ham yaxshi gaplar bo'ldi. Endi men IT-ga bog'liq bitta oxirgi fikrimni tugatmoqchiman. Endi aytishadi-yu, qancha asal demang, baribir og'zi shirin bo'lmaydi. Bizda masalan praktika davomida, praktika bizda eng shunday urg'u beramizda bitta narsa bilan yana misol keltirmoqchiman. Talabalarimizni biz o'qituvimiz, praktika qilgan davomimiz uyushishini qilib kelsang, baho qo'yamiz davomimizni. Lekin bularda bu ideya bo'lsa-chi, biz universitetimizga qanaqadir yordam beramizmi shu ideyasini amalga oshirishga, bozorga chiqishga. Shu narsani ham yo'lga qo'yamiz. Ya'ni inkubatsion center komanda yig'sin. Agar komanda yig'olmasa, bizga yordam beringlar. Reklama qilib beringlar talabalar orasida. O'zini komandasini yig'sin deb ideyasiga ishonadigan bo'lsa, ishlasin, bizga hamma sharoitini qilib beringlar. Biz o'qitaylik ularni. Undan keyin bozorga chiqishiga yana yordam beringlar. Inkubatsion sentrga qo'l urganmiz. Keyin yana bitta narsa aytmoqchi edim. IT yo'nalishi bo'yicha o'zi ikki turdagi talabalar deymizmi, shu odam bor. Bittasi ideyasi bor. Lekin u kod yozishuncha bilmaydi. Bilsa ham zo'r bilmaydi. U baribir proyektni oxirigacha olib borib bozorga chiqa olmaydi. Ikkinchi turdagi odam bor, u kodni buzib oladi, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin ideyasi yo'q, bo'lsa ham bozorga chiqadigan darajada emas. Shu ikki turdagi odam bor. Biz shu narsaga point qo'yamizki, universitetda shu ikkala turdagi odamni ham qamrab olmoqchimiz. Birlashtirmoqchimiz. Unga yordam berib ya'ni networking ham bo'lib ketyapti-da. Masalan, kimdir bor, programmer bungadan zo'r. Davayti undan ko'ra ideyasi bor bilan birlashtiraylik-da, bozorga chiqishiga yordam beraylik. Bunga boshqacharoq narsa o'rgataylik. Bunga boshqacharoq o'zini qiziqishidan, qobiliyatidan kelib chiqadi. Shuning uchun agar bozordagi, nima deydi, biz kvalifitsirovanni kadr deymiz-ku,
bo'lish niyatida bo'lsanglar, inshaalloh xudo xolisi biz qo'limizdan kelgancha yordam berishga tayyormiz, hammangizni kutib qolamiz kerakda. Vijon aka sizga rahmat. Abdurashid aka, Muslimbek aka, azizlar sizga kattakon rahmat. 140 ta like bo'ldi, balki 2 minut ichida. Yana 10 ta like bo'lsa, yana bitta kitob sohibini e'lon qilamiz. Azizlar, mabodo 550 ta like bo'lmasa, men yana 2 ta odamga kitob hadya qilaman. U g'oliblar bugun kitob yutgan odamlarning familiyasini bitta qilib tayinlab, yoki comment qilib yozgan odamlar. Shunda men eshitib chiqdim, men bu minutda odamlarga kitob berdim. Xodimlarimizga ham oson bo'ladi. Kelganda ham to'g'ri men bo'lamisiz, men berdim dedi. Ikkinchisi, bugun ko'rsatuv hammasini time-lapse qilib, nechinchi bitta qaysi mavzuni ochgan odamlarga, bundan ham ularga ham albatta bir kitobimiz hadya bor. Lekin fe'l keng, ko'k choy keng, endi yo'yoni qo'yavering. Yul nima? Gavhar Arifa bitta kitob bizga ham hadya qiling debdi. Joni sog' bo'lsin. Faqatgina 550 ta bo'lsa beramiz, mana shu 550 tiga avans ham Gavhar Arifovaga mana shu yakuniy kitobimizni hadya qilsak-da. Azizlar, bugungi ko'rsatuv haqida har qanday fikringizlar? Mavzudan ko'ngillar to'ldimi? Universitet haqida savollarga javoblardan ko'ngillar to'ldimi? Maktab haqida to'ldimi? Nimadan ko'ngillar to'ldi? Nimadan to'lmadi? Nima yoqdi? Nima yoqmadi? Qaysi savollarga javob berdik? Qaysi savollarga javob bermadik? Kelajakda qaysi mavzularni yoritishlarini tavsiya qilardinglar? Hammasini kommentariyada yozinglar, aytganimizdek 4-2 millionlik grant sohibi bo'lasizlar. Umidim. Rasmotirga bo'lganda checkpoint bo'ladi va 1000 like bo'lganda checkpoint bo'ladi. Agar sizni kommentingiz yo'q, ko'p like olish kerak yoki sizni kommentingiz ko'p kommentlarga, bahslarga sabab bo'lishi kerak. O'shancha faol bo'linglar. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling, podpisatsiyani bosing, podelitsiya qiling, like qiling. Siz sabab u yoki bu do'stingiz shu o'zi uchun universitetda yoki shu maktabni kashf qilsa, yaxshilikka siz ham sababchi bo'lasiz. Umidjon aka, Alloh qalbingizdagi hamma yaxshi niyatlarni ziyodasi bilan amalga oshirsin. Nasib qilsa yana ko'p infaktorni 2360 mingta muxlisi bor ekan, 381 mingta podpischik bo'lsa. Biz ishonamiz, Umidjon akaning millionlab muxlislari bor. Lekin qaysidir muxlislar uchun bu kanalda chiqqan kontent bu bo'ylaymizki, manzur bo'ladi, mazmunli bo'ladi. Kimdir sizlar sababchi bo'ldinglar, mana shu universitetni tanladim, olamga, yaqinimga deysa, demak biz ketgan vaqtimiz zoya ketmagan bo'ladi. Yana nasib qilsa keyingi ko'rsatuvlarda sizlarni kutib qolamiz. Salomat bo'linglar. Sizlar sog' bo'linglar. Компании, которые лишены подходов к работе с цифрами, в конечном счете упираются в такой своего рода зеркальный потолок. Без цифр достаточно сложно выставлять сотрудникам эффективные KPI. Без цифр достаточно сложно договариваться с сотрудниками о том, что является зоной их ответственности, зоной их контроля. Сложно рассчитывать на то, что сотрудники будут, выражать какую-то инициативу, суждение, предложение по развитию компании. Без цифр достаточно сложно договариваться с сотрудниками о том, что является зоной их ответственности, зоной их контроля, всей компании более осознанно и осмысленно выдвигать какие-то рационализаторские предложения, давать новые креативные идеи, которые нацелены на рост прибыли. Компании, которые... Коплары бизнесына 10-20 баралар oshirib oldi, tadbirkor zamonda va maqomda ishlagan. Tadbirkor zamonda va maqomda ishlagan. Zamonda bu kecha bilan ertani orasida turib pul qiladi, kecha 100 so'mida ertaga 120. Yoki g'arbda 100 so'm, sharqda 120. Top kontakt degan call centrimiz bor. Hozir bu O'zbekistonda eng katta call center hisoblanadi. Lekin Tuskulkovada o'qiyotgan paytimda biz raqobatli bozor dedik va har yilda narxni tushirishga majbur edik. Chunki biz har doim raqiblarimizga qarab ishlaganmiz. Tuskulkovadan kelib, umuman raqiblarga qaramasdan qadriyat ustida biznesda ishladik. Narxni 2-3 barobar ko'tardik, oborotni kamaytirdik, odam sonini qisqartirdik, oyliklarni 2-3 barobar ko'paytirdik va dividendni 2-3 barobar ko'paytirdik. 200 milliondan 1 milliard so'm foydaga firmani olib chiqdik. Sizda O'zbekistonda Skolkovani 25 tadan ko'p
odam bitirdi. Ko'plari biznesini 10-20 barobar oshirdi, lekin eng asosiy ular 20 barobar ko'p ishlamaydi. 2-3 barobar kamroq ishlab, oilasiga, bolalariga ko'proq vaqt ajrata oladi. Bizani 3-iyulda 11-da uchrashishda mazmuni mana shu Skolkovada 30 ming dollar sarf qilib, 6 oy ichida olgan bilimlarimni bir joyga jamlab, men sizlar bilan bo'lishmoqchiman.